بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Qadrli imondosh musulmon muslima birodarlar Haq subhanahu va taoloning tavfiq inoyati bilan bugungi iymon 40 farz suhbatlarimizdagi iymon rukunlari borasida olib borayotgan suhbatlarimizning navbatdagi halqasiga Allohning tavfiqi bilan yig'ilib turibmiz. Bu halqada inshaalloh iymon bil yawmil axir oxirat kuniga iymon keltirish to'g'risida inshaalloh robbil alamin suhbatlashamiz. 40 farz suhbatlarimizda iymonning shartlari 7 shartidan yuqorida bir qanchasini gaplashib chiqqan edik. Allohga iymon keltirish, farishtalarga iymon keltirish, payg'ambarlarga iymon keltirish, qadar, qazoi qadarga iymon keltirish kabi bir qancha iymonning rukunlarini gaplashgan edik. Inshaalloh taolo bugun oxirat kuniga iymon keltirish musulmonning farzi ayinlaridan biri ekanligi to'g'risida va buning bir oz tafsilotlari to'g'risida suhbatlashamiz. Ozgina tanaffus vaqtimiz bo'ldi. Ba'zi safarlar munosabati bilan biroz to'xtagan edik. Inshaalloh suhbatlarimizni yana kelgan joyidan davom ettiramiz. Xo'p. Aqida iymonning rukunlaridan yana biri nima ekan? Oxirat kuniga iymon keltirish. Odam bu dunyoda hayot kechirib yashar ekan, bu hayot tugagandan keyin oxiratda inson o'lgandan keyin keyingi hayotida yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xabar bergan hayot bor. O'sha hayotga iymon keltirishimiz farz ekanligi to'g'risida gaplashamiz. Bu oxiratga iymon keltirish nomi bilan aqidaning rukunlari sifatida sanaladi. Al-imanu bil yawmil akhir. Qur'oni Karimda Fotiha surasidan boshlab oxirgi suraga qadar oxiratga iymon keltirishlik mavzusi hech ham to'xtamaydi. Har bir surada e'tibor bersangiz, oxiratga iymon keltirishlik to'g'risida mavzu ishoralar mavjud bo'ladi. Chunki men musulmonman degan shaxs oxiratga iymon keltirishlik rukniga amal qilmas ekan, oxiratga iymon keltirmas ekan, uning iymoni iymon hisoblanmaydi. Dunyo qarashi musulmoncha bo'lmaydi. Tushunchasi islomiy ufqni egallay olmaydi. Haqiqiy musulmon shaxs oxiratga iymon keltirishligi farz ayin hisoblanadi. Ya'ni men oxiratga iymon keltirishim kerak bo'lgan ishni boshqa odam meni o'rnimga bajarib qo'ya olmaydi. Men shaxsan o'zim oxiratga iymon keltirishim kerak. Siz ham oxiratga musulmonman dedingizmi, iymon keltirishingiz kerak. Oxirat bor. Hisob kitob bor. Qabrda mahkama bor. Sirot ko'prigidan o'tish bor. Hamma oxirat to'g'risida kelgan aniq yaqiniy ilm bilan bizga yetib kelgan xabarlarga, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam orqali yetib kelgan xabarlarga iymon keltirishimiz farz bo'ladi. الإيمان باليوم الآخر هو التصديق الجازم بأن الله أعد وقتا ينهى فيه الحياة الدنيا. آخرت شنده بر ديار كي اونجا إيمان كيلترشمز شندن إبارت كي البتة بو دنيانين نخايس بار بو دنيا نخايلنگند آخرت حياتي باشلند oxirat hayotining boshlanishi kichik va kattaga bo'linadi. Insonning har bir shaxsning oxirati dunyoda jon topshirgandan boshlanadi. Butun boshli katta oxirat maydoni
butun dunyo tugaganda boshlanadi. Bunga aniq jazm bilan iymon keltirishimiz kerak. Ijmoliy suratda oxiratga iymon nima? Huval imanu bi kulli ma akhbara bihi Alloh subhanahu va taala fi kitobihi va akhbara bihi rasuluhu sallallohu alayhi va sallam mimma yakunu ba'da al-mauti min fitnati al-qabri va azabihi wal ba'thi wal hashari wal hashri was suhufi wal hisabi wal mizani wal khawdi was sirati was shafa'ati wal jannati wan nar وما أعد الله تعالى لأهلهما جميعا. Bu ijmoliy iymonning ta'rifi. Ya'ni oxiratga iymon keltirishdagi jumla. Shu tarzda iymon keltirishimiz kerak. Ya'ni u nima? Bizga Alloh subhanahu va taolo o'zining kitobida xabar bergan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlarining hadisi shariflarida xabar bergan qabr azobidan boshlab qabrning fitnasidan, savol-javobidan bo'lgan xabarlar, qayta tirilish, qiyomat kunida qayta tirilish, hashr, barcha mahluqotlarni bir joyga to'plash, sahifalar odamlarga qo'llariga tutqazishligi, hisob-kitob qilinishi, mezonda amallarning tortilishi, havd oldida yig'ilish, sirotdan o'tish, shafoat masalalari, jannat va do'zaxning borligi va Alloh subhanahu va taolo bu jannat uchun ham do'zax uchun ham alohida jamoatlarni qiyomat kunida to'plab ularning hisobini qilishligi to'g'risidagi xabarlarga iymon keltirishimiz kerak bo'ladi. Bu xabarlar e'tibor bersangiz birortasi insonning o'z ixtiyori bilan to'qib olib kashf qiladigan narsalar emas. Oxiratga iymon keltirishlik mavzusidagi barcha xabarlarni qo'lga olib o'qib o'rganib ko'rsangiz, oxiratga iymon keltirishlik mavzusining barchasi g'aybga iymon keltirishlik asosiga qurilgan bo'ladi. Insonlarning ixtiyoriga tashlab qo'yilmagan. Ya'ni bizning ufqimiz, dunyo qarashimiz oxiratga g'ayb holatlariga iymon keltirishlik mavzusida nochor ojiz bo'lib qolgan ummat sifatida emasmiz. Bizga oxiratga qanday iymon keltirishimiz kerakligi to'g'risida alohida kitob kelgan. U kitobni olib kelgan kitob nozil bo'lgan zot Muhammad sallallohu alayhi va sallam bizga buning xabarini berganlar. Ana shu keltirilgan kitobdagi xabarlar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga dan bizga rivoyat qilingan sahih sanat bilan tavotir xabar bilan yetib kelgan xabarlarning barchasi bizning oxiratga iymon keltirishimizning asoslari hisoblanadi. Xo'p, bu iymon ko'rkoroni iymonmi o'zi aslida? Ko'rkoroni biz iymon keldi, ko'zingni yum, ishon degan aqida bilan bunga iymon keltiramizmi desa, ba'zi Nasroniy katolik cherkovining rohiblari talab qilayotgan iymon singari emas bu iymon. Biz ha oyatda kelgan narsalarga aniq ochiq oydin dalolatlarga iymon keltiramiz, lekin bu iymonimiz aqliga hech qachon zid kelmaydi. Mana bu narsani ham qo'shib tushunib olishimiz kerak. Islom e'tiqodidagi iymon g'aybga keltirayotgan iymonimiz, ishonchimiz aqlimizga zid bo'lmaydi hech qachon. Balki bizning aqlimiz yetmaydigan mavzularda ilmga, xabarga suyanayotgan bo'lamiz. Inshaalloh suhbat davomida buni ba'zi narsalar bilan keltirib ko'rsatib beramiz. Demak, oxiratga iymon keltirish iymonning rukunlaridan bir rukun ekanligini islom ta'limotlari bizlarning oldimizga qo'yadi. Ha, oxiratga iymon keltirmasak musulmon bo'la olmaymiz. Biz oxiratga iymon keltirish aqidasi bilan oddiy chorpo hayvonlaridan farqli insonga aylanamiz. Ya'ni mas'uliyatli inson zotiga aylanamiz. Oxiratga iymon keltirishlik xususiyatimiz bilan hayvonlardan farq qilamiz. Ya'ni hayvonlar
o'rmon hayotida yashayotgan hayvonlarning oxiratga iymon keltirishlik mas'uliyati yo'q. Ular o'zlarining ro'barolariga kelgan narsani o'zlarining haqqi haqqimasligini surishtirib o'tirmasdan yeyishlikka, o'ldirishlikka, talon-taroj qilishlikka javobgar emaslar. O'rmon hayotidagi hayvonlarning qonuniyati shundan iborat. Inson zoti bo'lib, men insonman, shu hayvonlardan farqli ravishda inson sifatida hayot kechiraman degan odamning iymonida, tushunchasida oxirat mas'uliyati yotgan bo'ladi. Bu o'xshatish, bu hayvonga nisbatan insonning farqini keltirib beradigan oxiratga bo'lgan iymonning bahosi bugungi kunda oxiratga iymon keltirmasdan o'zini insonman deb yurgan dahriylarga ham yetarli raddiya hisoblanadi. Va o'sha dahriy tushunchadagi oxiratga iymoni yo'q odamlarning tushunchasi dunyo qarashidan musulmonlarning dunyo qarashi kengroq ekanligiga dalolat qiladi. Bu aqliy dalillarni misoli tariqasida keltiryapmiz. Inshaalloh dalillarning asliga ham oyati karimalarda kelgan dalillarga ham to'xtalamiz. Alloh subhanahu va taolo oxiratga iymon keltirish mavzusida bir qancha bosqichlarni insonlar oldiga qo'ygan. Ya'ni hali yuqorida aytganimizdek, oxiratga iymon keltirish mavzusi insonning ko'rkorona iymoniga dalolat qilmaydi, balki aql, insonning aqliga, idrokiga, shu'uriga ham xitob qiladi. Alloh subhanahu va taolo oxiratning borligi, qiyomat kunida hisob-kitob borligiga dalolat qiladigan oyatlarni bir necha bosqichlar bilan Qur'oni Karimda nozil qilgan. Birinchi bosqichda Alloh subhanahu va taolo qasam bilan oxiratning borligini aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Za'amallazina kafaru allay yub'asu. Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika 'alallohi yasir. Kofirlar qayta tiriltirilmaymiz deb gumon qilishadi. Zam, ya'ni shunaqa o'ylashadi, fikr qilishadi. Biz qayta tirilmaymiz. Yashadikmi, o'ldikmi, chiridik, yo'q bo'ldik deb o'ylashadi. Kofirlarning fikrlari, dunyo qarashlari shu. Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimizga aytayaptiki, qul, ayting ey Muhammad alayhissalom. Bala, yo'q, sizlar o'ylaganchalik emas. Va robbi, robbimga qasamki, latub'asunna. Albatta, albatta qayta tiriltirasizlar. Qayta tirilasizlar. Bu qasam bilan aytibdi. Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimizga qasam bilan ayting deyapti. Qul bala va robbi, robbimga qasamki latub'asunna. Albatta qayta tirilasizlar. Summa latunabba'unna bima amiltum. Nima ish qilganingizlarning hammasini ochiladi. Hammasi ochiladi. Nima ish, dunyoda nima ish qilib yurgan bo'lsak, hammasini Alloh subhanahu va taolo bizlarga ko'rsatadi, bayon qilib ko'rsatib beradi. Va zalika 'alallohi yasir. Bu Alloh subhanahu va taologa oson ish. Allohga oson ish bu. Qur'oni Karimning uslubidagi bu balog'at insonlarning zihniyatiga, aqliga, shu'uriga xitob qilyapti. Vaholanki Allohga qiyin degan ishning o'zi yo'q. Alloh subhanahu va taolo bir ishni qilmoqchi bo'lsa, unga qiyin, bir oz qiyin, sal qiyinroq, sal osonroq degan narsa yo'q. Har qanday holatni, har qanday vaziyatni, har qanday mahluqotni Haq subhanahu va taolo kun kalimasi bilan bo'ldiraveradi. Bo'l deydi, bo'laveradi. Lekin insonga xitob qilayotgan Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga aytishlikni buyuryapti. Qasam bilan ayting. Robbimga qasamki, albatta qayta tirilasizlar va qilgan amallaringizning hammasidan so'ralasizlar. Bu Allohga osondir, deyapti. Allohga osondir, deyapti.
biz tushunishimiz uchun qasam bilan Allohga oson ish bu deyish bilan bizning zehnlarimizda inson ekanligimizni ham esga solyapti. Chunki inson shaxsiyatining tushunchasida ba'zi ishlar oson, ba'zi ishlar qiyin ko'rinadi. Ey inson, san ba'zi ishlarni oson, ba'zi ishlarni qiyin ko'rasan, lekin san shuni yaxshi bil. Seni yaratgan zot uchun bu ishlar oson. Zehinga, insonning aqliga xitob bo'lyapti. Demak, birinchi bosqichda Alloh subhanahu va taolo qasam bilan oxirat borligini eslatyapti. Qasam bilan. Boshqa bir oyat ham bor. Va qolallazina kafaru la ta'tina as-sa'atu qul bala va robbi la ta'tiyannakum alimul g'aybi al-aya. Bu Saba surasida. Kofirlar qiyomat kelmaydi, hech qachon qiyomat bo'lmaydi deb aytishadi. Ayting ey Muhammad alayhisalom, bala va robbi, Allohga qasamki, bekor aytibdilar. Allohga qasamki, albatta albatta alimul g'aybi va shahada bo'lgan zot, butun borliqni yaratgan zot u kunni keltiradi. Mana bu oyatlar birinchi bosqich hisoblanadi. Oxirat kuniga iymon keltirishlikdagi ta'lim tizimining birinchi bosqichi insonlarga oxirat kuni kelishligiga qasam ichamiz, bu keladi deyapti Alloh taolo. Qasam bilan isbotlayapti. Ikkinchi bosqich, ikkinchi bosqichda mantiqiy asoslarga Alloh subhanahu va taolo urg'u beradi. Qur'oni Karimda oxiratning aniq bo'lishligiga, insonlar o'lgandan keyin qayta tirilishlari aniq ekanligiga avvalda qasam ichdi, ikkinchi bosqichda mantiqiy asoslarni o'rtaga qo'yadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa qalu a idza kunna 'idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida? Qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fa sayaquluna man yu'iduna قُلِ الَّذِي فَطَرَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ الْآيَةِ Kafirlar aytadı ki, kafir bugün, ahiretki imanı yok bugün adamlar aytadı ki, biz çırıp, suyak bulup, suyaklarımız çırıp ketkenden keyin ham, yani kaytattan yangi bir halk bulup yaralamız mı? Deyişadı. Aytin ey Muhammed aleyhisselam, sizler taş bolasızlar mı? Yoki temir bo'lasizlarmi? Yoki o'zingizlarning qalbingizda eng qattiq narsa nima? O'zingizlar tasavvur qilinglar. Toshdan ham, temirdan ham qattiq nima jism bor? O'sha jism bo'lgan taqdiringizda ham va shunaqa og'ir, shunaqa qattiq jismga aylanib ketdik. Endi buni kim qaytadan tiriltiradi desanglar ham sizlarni avvalda yo'qdan bor qilgan zot qayta tiriltiradi deng, ey Muhammad alayhissalom, deyapti Alloh taolo. Mantiq asosiga, insonning aqliga hujum qilyapti Qur'oni Karim oyatlari. Tosh bo'lib qolsak, temir bo'lib qolsak, bular suyak bo'lib chirsak, deyapti kofirlar. Alloh subhanahu va taolo aytayaptiki, sizlar chirigan suyak bo'lsanglar qayta tirilmaymiz deb o'ylayapsizlar. Sizlar tosh bo'lsanglar ham, temirga aylanib ketsanglar ham, yoki o'zingizlar tasavvuringizda eng qattiq jism nima, o'shanga aylanib, endi bizni kim tiriltiradi desanglar ham, sizlarni avvalda yaratgan zot tiriltiradi deb ayting ey Muhammad alayhissalom, debdi. Mana bu aqli mantiqiy asosda oxirat kunining haq ekanligiga Alloh subhanahu va taolo ishora qilyapti. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin.
Biz bir insonni nutfadan yaratdik. Nutfa bir najas, tomchi suvdan insonni yaratdik. U bizga endi ochiqdan ochiq dushmanlik qiladi. Biz insonni haqir suvdan, nutfadan yaratdik. Alloh taolo buni da'vo qilyapti. Ya'ni da'vosida har doim g'olib bo'lgan zot insonni biz nutfadan yaratdik. Bir tomchi suvdan, haqir suvdan yaratdik. U bizga ochiq oydin dushmanlik qiladi-ya, deyapti. Yana nima deydi dushmanlik qilib? Va daraba lana mathala wa nasiya khalqahu qala ma yuhyil izoma wa hiya ramim. Qo'liga bir chirigan suyakni olib, yana bizga misol keltiradi. Va holanki o'zining nimadan yaratilganligini esdan chiqarib qo'yadi bu odam. Aytadiki, qola may yuhyi al-izoma va hiya ramim. Bu chirigan suyakni kim qaytadan tiriltiradi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga mushriklardan biri Os ibn Voyil bo'lsa kerak, chirigan suyagini ko'tarib Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ro'barolariga kelib qol aytganki, "May yuhyil izoma va hiya ramim." Bu suyakni, chirib yotgan suyakni kim tiriltiradi deb Rasulullohni oldilariga tashlagan. Shunda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ga Alloh subhanahu va taolo bu oyatlarni nozil qilib, nima deb javob berishini o'rgatyapti. Qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Seni avvalda yo'qdan, yangitdan paydo qilgan zot tiriltiradi degin. Wa huwa bi kulli khalqin alim. U har bir yaratilgan mahluqotni biladigan zotdir. Bu oyati karima mana man degan dahriyni, man mantiq fani bo'yicha falon professorman degan ko'zaynaklik, galistiklik odamlarni boshi berk ko'chaga tiqib qo'ya oladigan oyat bu. Inson zotining tasavvurida inson chirigan suyakka aylanib ketgandan keyin qaytadan tirilish qanaqasiga mumkin degan falsafa insoniy doiradagi falsafa bu. Inson chirigan suyakdan yana inson yasay olmaydi. Yana qaytadan insonni shakllantira olmaydi. O'sha shakllantira olmasligini Alloh ham qila olmaydi degan narsa bilan o'rtaga tashab misol keltiradi kofirlar. Dahriylarning bugungi kundagi tushunchalari ham mana shunaqangi tor tushuncha. O'zlari o'ta tor doiradagi tushunchalarini ommalashtirib, buni hech kim qila olmaydi-ku degan xulosaga kelishga urinishadi. Va holanki islom dunyoqarashi, islom tushunchasi o'sha dahriylarning oxiratga iymoni yo'q bo'lgan odamlarning tushunchasidan chandon-chandon kengligini ko'rsatib, Alloh taolo qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra deydi. O'sha qo'lingda ushlab turgan chirigan suyak avvalda bormidi? Avvalda yo'q edi. Yo'q holatingda seni dunyoga keltirgan zot bu bor chirigan suyakdan qaytadan tiriltirishi osonmi Alloh taologa? Yuqorida aytganimizdek Alloh subhanahu va taologa bu oson, bu osonroq, bu qiyinroq degan ishi yo'q. Insonning o'zini dunyo qarashi, o'zining falsafasi, mantig'i bilan qanaqasiga chirigan suyakni tiriltira oladi deb noto'g'ri falsafani yuritganligi uchun Alloh taolo unga ko'rsatib aytayaptiki, sen o'sha suyakdan oldin yo'q eding-ku. Yo'q holatingda tiriltirgan zot bu bor suyakni qayta tiriltirishlikka hech qiyin joyi yo'q Alloh taologa. Seni tushunchang bo'yicha qiyin degan narsa Allohga qiyin emas deb mantiq asosida Qur'oni Karim aqllarga xitob qilyapti. Daraba lana mathala wa nasiya khalqa. Bizga bir suyakni misol qilib keltiradi kofir. Qala man yuhyil izoma wa hiya ramim. Bu chirib ketgan suyakni kim tiriltiradi deb senga misol qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muborak tufuklarini tufurib
Bundan ko'ra najas narsadan seni yaratgan zot bu suyakdan qayta yaratishlik qiyin emas Alloh taologa dedilar. Osib ibn Voilga qarab. Tarix zarvaraqlarida, tarixning bahs maydonlarida islom tushunchasi hech qachon mag'lub bo'lmagan. Chunki islom tushunchalarining mantiq asosining orqasida vahiy turadi. Islom tushunchalarining aqliga bo'lgan xitobi har qanday boshqa tushunchalarning aqliy xitobidan ustun turadi. Buni esdan chiqarmaslik kerak. Biz iymon keltirganimizda ko'zingni yum ishon demaymiz. Biz ishon ko'zing ochiladi deymiz. Chunki iymon keltirgan insonning tushuncha ufqi, dunyo qarashi iymonsiz odamlarning dunyo qarashidan chandon keng bo'ladi. Mana bu ikkinchi xitobda Alloh subhanahu va taolo oxiratning borligi, qayta tirilishning borligiga ishora qiladigan oyatlarda mantiqiy xitoblarni qildi. Avvalo birida qasam bilan aytdi. Qul bala va robbi latub'athunna. Allohga qasamki qayta tirilasiz dedi birinchi bosqichda. Ikkinchi bosqichda misol keltirdi. Biz qasam ichgan edik. Endi aqlingizga ishora, aqlli inson bo'lsangiz, aqlingizga solib ko'ring axir. Siz yo'q edingiz, bir tomchi suv qildi va o'sha bir tomchi suv bilan sizni yaratgan zot endi bor suyakni qaytadan yana yaratishlikka qodir emasmi? Mana bu xitob ikkinchi xitob turiga kiradi. Uchinchisida Alloh subhanahu va taolo o'liklarni qayta tiriltirish, oxirat kunining borligi, oxiratni yaratishlik to'g'risidagi xitoblardan ko'ra kattaroq, insonning zehniyatida qiyirroq bo'lgan narsalarni ham misol keltirib, bularni yaratgan zot, bu qadar imkoniyati, bu qadar ulug' narsalarni yaratgan zot seni qaytadan tiriltira olmaydimi deb yana aqliy xitobning ustiga yangi bosma tashlaydi. Bizni aqlimiz yo'qdan bor qilgan zot bor suyakni qaytadan tiriltira olmaydimi degan kichik narsa bilan ishora qilgandan keyin uni orqasidan undan ko'ra kattaroq bo'lgan narsalarni ishorasini aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Avalam yaro annalloha allazi xalaqas samawati wal arda wa lam ya'ya bi xalqihinna bi qadirin ala an yuhyiyal mauta. Bala innahu ala kulli shay'in qadir. Kofirlar qaramaydilarmi? Insonlar fikr yuritib ko'rmaydilarmi? O'ylamaydilarmi? Tafakkur qilmaydilarmi? Albatta Allohku osmonlar va yerni yaratgan zot. Osmonlar va yerni yaratgan zot, osmonlar va yerni yaratishlikka qodir bo'lgan zot. Ularni yaratishlikda qiynalmagan zot o'liklarni qayta tiriltirishlikka qiynalarmidi? O'liklarni qayta tiriltirishlikdan ojiz qolarmidi? Bala, yo'q, noto'g'ri o'ylayapsizlar. Innahu ala kulli shay'in qodir. Alloh taolo har ishga qodir zotdir. Har narsaga qodir bo'lgan zotdir. Mana bu oyati karimada Alloh subhanahu va taolo koinotga samovatga, yerlarga ishora qilyapti. Boshqa bir oyat bor. Bu oyat Ahqob 33-da. Endi G'ofir surasining 57-chi oyatida Alloh taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. La xalqus samawati wal ard akbaru min xalqin nas, walakinna aktsaran nas la ya'lamun." Voy insonlar, osmonlar va yerlarni yaratish inson yaratishdan ko'ra kattaroq edi. Inson jismini, inson xalqini yaratishdan ko'ra osmonlar va yerlarni yaratish kattaroq ish edi. Inson tushunchasida shunaqa edi, qiyirroq ish edi aslida qarasangiz. Lekin aksaron nas la ya'lamu. Odamlarning ko'plari buni bilmaydilar. Odamlarning ko'plari buni bilmaydilardan murod ko'p insonlar tafakkur yuritmaydilar. Aqllarini ishlatmaydilar.
aqliga ishora qiladigan fan taraqqiyot orqasidan yurgan insonlarmiz deydigan ateist dahriylar aslida aqllari mana shu o'rinda nuqsonga uchragan ekanligiga dalolat qiladi. Osmonlar va yerlarni yaratish inson yaratishdan ko'ra kattaroqdir, deyapti Alloh taolo. Yerning kattaligi, yerning kattaligi bizga nisbatan, insonga nisbatan naqadar katta. Piyoda yurib aylanib chiqa olmaysiz yer yuzini. Qancha umringiz, qancha kuch kerak bo'ladi. Hozirgi kunda uchoqlarga o'tirib, dunyoning nargi chekkasiga uchib boraman desangiz, 12 soat to'xtamay uchish kerak. Yer shunaqa katta joy insonga nisbatan. Yerni bugungi kundagi taraqqiyot cho'qqiga chiqqan davrda ham oxirgi nuqtasigacha yetib borilgan joylari yo'q. Yerni kashf qilinmagan joylari ham bor shu bugungi kunda. Dengizlar, okeanlar, daryolar, bularning ichida shunaqangi mo'jizalar bor, biz inson zoti ko'rib, ko'zi ko'rib, quloqi eshitmagan, xayoliga kelmagan ajoyibotlar bor. Inson zotiga bizga nisbatan yer shunaqa katta darajada. Lekin yer quyoshga nisbatan arzimagan nuqta. Bizning yerimizning hajmidagi toshni, bizning yerimizni hajmidagi jismni quyoshga 1 milliontasini tashlab yuborsangiz quyoshga sig'ib ketadi. Endi shunday yulduzlar bor. 1 millionta yulduzni quyoshni o'sha yulduzga tashlab yuborsangiz daryoga tushgan tomchidek sezilmaydi. Shunaqa darajada katta mahluqotlar bu. Alloh subhanahu va taolo osmon va yerlarni yaratganimizda deganda ishora qilayotgan narsalar bular. Hozir 7 milliard odam yer yuzida turibdi. Yer yuzida 7 milliard odam bemalol sig'ib yashayapti. 10 milliard bo'lsa ham yashayveradi, yer yuziga sig'ib ketadi. Lekin bu yer quyoshga tashlab yuborsangiz 1 millionta yerning hajmi quyoshga sig'averadi. Shunday yulduzlar bor, quyoshdan 1 milliontasidan katta. O'shalarni yaratgan zot bizni qaytadan tiriltira olmaydimi? Ey aqlini pesh qilib, aql ishlatmaysizlarmi deb dahriylikni oldinga surayotgan bechoralar, ko'zingizni ochmaysizmi? Endi o'sha 1 millionta quyosh sig'ib ketadigan yulduzlar turkumining soni taxminiy hisobda milliarddan oshiq. Shunaqa yulduzlar. Endi bu yulduzlar turkumining barchasi Qur'oni Karimning oyatiga ko'ra birinchi osmonda turibdi. Yulduzlar birinchi osmonda. Walaqad zayyanna as-samaa'a ad-dunya bimasabih. Biz dunyo osmonini o'sha chiroqchalar bilan ziynatladik deydi Alloh taolo. Chiroqlar bilan, yulduzlar bilan ziynatladik deydi. Biz ko'zimiz ko'rib turgan yulduzlarning barchasi birinchi osmonda. Birinchi osmon tugagandan keyin 7 ta osmon bor tepasida. Uni hali tasavvurimizga ham kelgani yo'q u. Biz inson zoti hali yetib borganimiz yo'q, birinchi osmondan chiqib ketganimiz yo'q hali. La xalqus samawati wal ard akbar min xalqin nas. Odamlarni yaratishdan ko'ra bularni yaratish kattaroq ish edi. Uni uddalagan zot nahotki siz bilan bizni qaytadan tiriltira olmaydi. Aqlingizni ishlatmaysizmi, deyapti Alloh taolo. Mana bu iymonimizni ko'r-ko'rona emas, ilmiy asosda tasdiq bilan, jazm bilan ishonishimizga dalolat qiladi. Biz yerda masofalarni o'lchovini kilometr bilan, metr bilan, santimetr bilan o'lchaymiz. O'lchov birliklarimiz shu. Masofalarni o'lchashda. Lekin osmonga chiqishni boshlasak, osmonda
bu o'lchovlar yaramay qoladi. Shuning uchun falon yulduz bilan falon yulduzga bo'lgan oradagi masofa falon yillik masofaga teng deyiladi. Misol uchun biz quyoshga yetib borishimiz uchun quyosh bilan yerning masofasi bir necha yuz yillarni oladi. U bu bir necha yuz yillar yorug'lik tezligida. Einstein nisbiylik nazariyasini o'rtaga qo'yganda 3ta unsurni aytgan. Fizikadan xabar bor odamlar biladi. 3ta unsur bor. Nisbiylik nazariyasida. Makon, zamon, vaqt. Bu 3ta narsa, ya'ni nisbiylik nazariyasiga asoslanadi. 3ta narsa asoslanadi. Misol uchun biz yer yuzida tezlikni nima asosda o'lchaymiz? Tezlikni. Tezlikni nima asosda o'lchaymiz desa, zamon bilan makon asosida o'lchaymiz. Zamon bilan makon asosida o'lchaymiz. Agar biz zamon bilan makonni asos qilib olmasak, tezlikni o'lcha olmaymiz. Bu nimani bildiradi? Misol uchun deylik, siz mashinada ketyapsiz. Mashinangizni spidometri nechini ko'rsatyapti? 100 ko'rsatyapti. U 100 nimaga asosan 100 ko'rsatyapti desa, yer sobit qimirlamay turgan yerga asosan 100 ko'rsatyapti uni. Lekin oldingizda 80 da ketayotgan mashina bo'lsa, siz unga nisbatan 20 da ketyapsiz. Nisbiylik nazariyasi shu. Nisbiylik nazariyasining kichik teoriyalari bu. Lekin mana shu nisbiylik nazariyasida makon, zamon va tezlik nisbiylik nazariyasiga yorug'lik tezligi bo'ysunmaydi. Yorug'lik tezligi 1 deganda 300 ming kilometrga yetadi. 1 desangiz 300 ming kilometrga boradi. 200 qancha deydi, ozgina nisbati bor. Endi siz bilan biz 300 ming kilometrni to'xtab turgan makonga nisbatan ololmaymiz. Yorug'lik tezligi makonga bo'ysunmaydi. Agar yorug'lik tezligini kashf qilib, biz jismga shu yorug'lik tezligini ola olganimizda edi, yulduzdan yulduzlarga bugun sayr qilib yurgan bo'lardik. Mana shu yorug'lik tezligidagi vaqt o'lchovi bilan 100 yil uchsak, falon yulduzga yetib boramiz, piston yulduzga yetib boramiz degan fizikadagi bugungi tushunchalar. Xo'p, shuncha narsani yaratgan zot nahotki siz bilan bizni qaytadan yarata olmaydi? Nima dedi Alloh taolo? Qul bala va robbi latub'asunna. Ayting ey Muhammad alayhissalom, ey kofirlar, ey oxiratga iymon keltira olmayotganlar, ey aqlini ishlata olmayotganlar, Allohimga, Robbimga qasamki albatta tirlasizlar. Qasam ichib turib tirlasizlar degan zot orqasidan mana bu la xalqus samawati val ard akbaru min xalqin nas deyapti. Odamlarni yaratishdan ko'ra bu koinotda bu yer osmonlarni yaratish kattaroq edi-yu, aqlingizni ishlatmaysizlarmi deyapti. Qasam ortidan kelayotgan mantiqiy fikrlar, inson tushuna oladigan aqliy saviya o'ta baland. Qanaqa qilib inkor qilasiz? Oy dahriylar. Oxiratning borligini qanaqa qilib inkor qilasiz? Ko'zim ko'rsa ishonaman deganingiz noto'g'ri-ku. Dunyoda ko'zingiz ko'rsa ishonaman degan juda ko'p narsalarni ko'zingiz ko'rmaydi, ishonasiz, majbursiz. Ishonasiz uni. Qachon uni isbotlaganingizda ishonasizmi? Ba'zi narsalar bor, isbotlaganingizda ishonsangiz o'lasiz. Qahrabo, tok, elektr energiyasi. Shu simda elektr energiyasi bor. Juda katta volt. Desa, "Yo, men ishonmayman-mi?" Ushlab ko'r. Ushlab ko'radi, ko'mir bo'ladi. "Ha, ishondim," deydi, lekin undan keyin hayot yo'q unga. Ya'ni dunyo hayoti tugaydi. Shunaqa kerakmi sizga? Shunaqa iymon kerakmi?
Har narsani ushlab ko'rib, har narsani ko'rib iymon keltirasizmi? Mana shu tushunchalar islom tushunchasidan ancha past ekanligini ko'rsatadi dahriylarnikini. Aytsangiz xafa bo'ladi. Aqlingni ishlatmaysanmi desangiz xafa bo'ladi. Mana aql borasida islomning naqadar buyuk tushunchalarga ega ekanligini ko'rsatib turibdi. Keyingi misol. Birinchi misolni, ya'ni birinchi misol bosquvchini Alloh subhanahu va taolo qasam bilan keltirdi. Qasamki qayta tirilasizlar dedi. Qasamki qayta tiriltiraman. Alloh taolo tiriltiradi qaytadan. Yaratdi, oxirat kunida qaytadan tiriltiradi. Bu qasam bilan aytdi. Ikkinchisida yengil misollarni ko'rsatdi. Nima dedi? Suyakni ko'rsatib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bu chirigan suyak qanaqasiga yana qaytadan odam bo'ladi deganda, qul yuhiyallazi ansha'aha awwala marra. Bu suyakni avvalda yo'q holatida yaratgan zot uni qaytadan yarata olaydi dedi. Suyakni o'zini o'sha nutfadan yaralganini esdan chiqib qo'yib, qarab Allohga qarshi dushmanlik qilayotgan odamga nisbatan misol keltirdi. Bu ikkinchi bosqichdi. Uchinchi bosqichda insondan ko'ra kattaroq bo'lgan jismlarni ko'rsatib, bularni yaratish seni qaytadan tiriltirishdan ko'ra kattaroq ish edi. Buni eplagan, buni qila olgan, uddalagan zot seni qaytadan yarata olaydi dedi. 4-chi bosqichda qayta tirilishlikka dunyoning o'zini misollar keltirdi. Va bu misollarga inson aql tafakkuri bilan yetishi, aqliga sog'lom tabiatiga, fitratiga to'g'ri kelishi mumkinligiga ishora qilib ba'zi oyatlarni aytdi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul huvallazi ansha'akum va ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Mulk surasi 23-chi oyat. Ayting ey Muhammad alayhissalom. Alloh shunday zotki ansha'akum. Sizlarni yo'qdan bor qildi. Insho qildi ya'ni yo'qdan barpo qildi. Va ja'ala lakumus sam'a. Sizlarga quloq eshitadigan a'zo berdi. Wal absor ko'radigan a'zo berdi. Wal af'ida tushunadigan qalb berdi. Qalilan ma tashkurun. Juda kam shukr qilasizlar. Alloh taolo insonning asosiy tafakkur hissiyotlari 3 a'zo orqali insonga singishligiga ishora qilyapti. Eshitib, ko'rib, qalbimiz bilan, aqlimiz bilan anglab ilm olamiz biz. Bular bizning tafakkurimiz uchun asosiy unsurlar. Sam' eshitish bo'lmasa, absor ko'rishimiz bo'lmasa va uni tushunadigan qalbimiz bo'lmasa, bizga insoniy axloqlarning xitobini foydasi bo'lmaydi. Ko'rganimizga, eshitganimizga va tushunganimizga mas'ulmiz. Va bizning ko'zlarimiz, quloqlarimiz, qalbimiz oxiratning borligiga aql ma'nosida mas'ul. Bu yechimni biz topishimiz kerak. Aqlimiz, iymonimiz bunga dalolat qilish kerak. Bularni keltirib qolinglar ma tashkurun deyapti. Kam shukr qilasizlar. Ya'ni biz aqlimizni kam ishlatamiz. Ko'p ishlatishimiz kerak, tafakkur qilishimiz kerak. 4-chi bosqichda Alloh subhanahu va taolo qayta tirilishlikka ba'zi misollarni oyati karimalarda keltiradi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. فانظر الى اثار رحمه الله كيف يحيي الارض بعد موتها ان ذلك المحيي الموتى وهو على كل شيء قدير روم سوره يعني ايتادك الله تعالى
E'tibor qiling, nazar soling. Allohning rahmatining asarlariga, Allohning yer yuzidagi asarlariga nazar soling. Aql bilan, idrok bilan, ibsor bilan nazar soling. Kayfa yuhil arda ba'da mavtiha? Yer o'lgandan keyin qanday tirilyapti-ya? Qish bo'ladi, qor yog'adi, yer sap-sariq cho'lga aylanadi. Hamma narsa bitadi, chiriydi, o'ladi. Yer o'ladi. Va bahor kelishi bilan bitta rahmat yomg'iri yog'adi. Rahmat yomg'irining ortidan asta-sekin yer tirilishi boshlaydi. Inna zalikal muhyil mauta. Mana shu o'liklarni tiriltirishdir mana shu. Va huwa ala kulli shay'in qodir. Alloh taolo har narsaga qodir zotdir. Yana Rum surasi 19-chi oyatda Alloh taolo aytadi: "Yuhrijul hayya minal mayyiti va yuhrijul mayyita minal hayy va yuhyil arda ba'da mautiha va kadhalika tukhrajun." Alloh taolo tiriklarni o'liklardan chiqaradi. O'likni tirikdan chiqaradigan zotdir va o'lgan yerni qayta tiriltiradi. Va kazalika tukhrajun. Xuddi shunda qayta tirilasizlar. Inson zoti o'lib, yerga ko'milyapti. Qayta tirilmayman deyapti. Lekin ko'z o'ngida yerda o'lib, qaytadan tirilayotgan qancha-qancha mavjudotlarni ko'ryapti. Aql ishlatmaysizlarmi? Kazalika tukhrajun. Va kazalika tukhrajun. Xuddi shundoq, yer o'lgandan keyin bitta yomg'ir bilan bahorda qayta tiriltirgan zot, sizlarni ham bitta rahmat yomg'iri bilan qaytadan tiriltira oladigan zot. Bu 4-chi bosqichdagi insonlarning iymonlariga aqliy dalillarni keltirayotgan oyatlar. Dunyo hayotida ba'zi payg'ambarlarga Alloh subhanahu va taolo o'likni qayta tiriltirish mo'jizasini ham bergan. Va ba'zi payg'ambarlarning iymonlarini yanada itmi'non quvvatlantirish uchun hayotlarida o'likni qayta tiriltirish bilan misollarni keltirgan. Bunga o'xshagan misollar bir qancha. Uzayr alayhi salatu va salomning hikoyalarini keltiradi Alloh taolo. O'sha hikoyada Avkallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu 100 amin thumma ba'athahu qala kam labist qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista 100 amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna وانظر الى حمارك ولنجعلك ايه للناس وانظر الى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال اعلم ان الله على كل شيء قدير bir zot misolini keltiryapti Alloh taolo. Buni Uzayr alayhi salatu va salom deyla tafsirda u zot bir qishloqdan o'tyaptilar. Qishloq xaroba bo'lib cho'kib hamma narsa o'lik holda yotibdi. Ya'ni tirik bir ishorat yo'q. Qishloq oldidan o'tyaptilar. Va payg'ambar aytyaptilarki, Alloh taolo buni qanday qilib tiriltirarkina, deyaptilar. Desalar, fa amatahulloh. Alloh taolo o'sha zohot o'zotning jonini oldi, o'sha payg'ambarni. Va 100 yil o'lik holda qo'ydi. Summa ba'athahu, keyin qayta tiriltirdi. Hayotda dunyoda bo'lgan voqealardan biri bu. Aytdiki, qola kam labista? Qancha yotding? Qancha uxlading keyin? Qancha o'lib yotding? Qola labista yawman aw ba'da yawm. Bir kun, bir yarim kun yotdim shekilli deb o'yladi. Gapirdi. Qola bal labista mi'ata'am. Sen 100 yil yotding. Fanzur ila ta'amika va sharobika lam yatasanna. Yemoqchi bo'lgan taomingga, sharobingga qara, o'zgarmagan.
وانظر الى حمارك eşeginga qaragin vali naj'alaka ayatan linnas odamlar uchun seni biz misol dalil qilyapmiz vanzir ila al'izomi kayfa nunshizuha yemoqchi bo'lgan taomlari sharoblari buzilmagan eşek chirib ketgan Alloh taolo har narsaga qodir zot Qanday qilib suyak ustiga chirib ketgan suyak ustiga qanday qilib go'shtni qoplabdi qaytadan tiriltirib qo'yishligini Alloh taolo hayoti dunyoda payg'ambarlarning ba'zilariga ko'rsatgan. Falamma tabayyana lahu payg'ambar bu ishlarga o'z ko'zi bilan guvoh bo'lgandan keyin qol aytdiki A'lamu annalloha ala kulli shay'in qodir. Alloh taolo har narsaga qodir zot ekanligini bildim dedilar. Alloh taolo qodir zot. Bu iymon bosqichlari biz boshlang'ich musulmon sifatida aqidamizni isloh sifatida shuni yaxshi bilishimiz kerak. Shuni yaxshi bilishimiz kerak. Iymon biz musulmonlarning ko'rkorona ishi ergashishimiz kerak bo'lgan narsa emas. Har bir iymon rukunlarimizning ostida aqli salomatlik yotadi. Aql unga dalolat qiladigan narsalar yotadi. Undan tashqari tafakkur qilib o'ylab fikrlaydigan bo'lsangiz, ba'zi misollar bor. U misollar insonlarning qayta tirilishlariga ishora qiladi. Va shunday misollar borki, bu misollar bizning qayta tirilishimiz misolidan ko'ra ko'proq misol. Misol uchun tug'ilish. Siz o'zingizga, men o'zimga, hammamiz o'zimizga savol beraylik. Tug'ilish qaroriga Biz imzo qo'yganmizmi? Abror Muxtor Ali bo'lib tug'ilishim kerak deb kimgadir ariza berganmanmi men? Yoki siz tug'ilishlikni navbatga turib kimdandir ro'yxatdan o'tdingizmi? Yo'q. Bizdan hech kim so'ragani yo'q. Dunyoga keldik. Ya'ni dunyoga bizni keltirgan zot bor, ya'ni. Tug'ildik, inson bo'ldik, yashayapmiz. Bu mavzuda bizdan so'raydigan hech kim bo'lmagani yo'q. O'zimiz dunyoga kelib qolganimizdan keyin bildik dunyoda ekanligimizni. Birinchi haqiqat bu. Inkor qila olmaydigan haqiqat. Ikkinchi haqiqat o'lim. Kim o'lim mavzusida o'z ixtiyorini o'rtaga qo'ya oladi? Kim? Bizdan kimdir so'raydimi kelib? Iltimos, sizni joningizni olgani keldik. Navbatga turing, deyaptimi biror kishi? Yo'q. Navbatimiz kelgan paytida so'ramasdan tavog'imizdan ushlab jonimizni olib ketyapti Azroil alayhissalom. O'lim hodisasida ham bizning ixtiyorimizda emas. Bu ikkita dalil bizlarning qayta tirilishimizga eng kuchli dalillardan hisoblanadi. Shuning uchun Alloh taolo yuxrijul hayya minal mayyit va yukhrijul mayyita minal hayy deb tirik o'likligini misol keltiradi. Tug'ilishda bizdan so'ramagan zot, o'lishimizda bizdan so'ramagan zot yana shunday qiladiki, bizdan so'ramasdan bizni qaytadan tiriltirib qo'yadi, ya'ni. O'ta qimmatbaho xabarlar bular. Demak, biz tiriklik holatimizda qayta tirilishimizni ixtiyorimizdan tashqari ekanligini bilsak, biz Behuda narsalarga vaqtimizni sarflamasdan oxiratda javobgarligimiz borligi bo'lgan narsalarga dunyoda harakat qilib qolishimiz kerak bo'ladi. Juda katta misol. Juda ham katta misollar. Inkor qilsin. Men o'zim tug'ilganman, xohlasam o'laman degan odamga oxiratga iymon keltirishi foyda yo'q unga. Ha, u o'zi tug'ilgan Men tug'ilganman, o'zim ariza yozib tug'ilganman. Men o'lmayman desa, ha desak bo'ladi, to'g'ri. Mana mana shu narsa bor-ku, demak qayta tirilish ham yo'q desa bo'lardi shunaqa odam bo'lsa. Tug'ilishni sizdan so'ramadimi? O'lim sizdan so'ralmasdan olib ketilyaptimi? Qayta tirilishda ham xuddi shunday, sizdan so'ralmaydi, bizdan so'ralmaydi. Qayta tiriltiradi, nima amal qilganingni deb so'raydi.
Bu qimmatbaho xabarni hozirdan olib musulmon odam oxirati uchun harakatni hozirdan qilish kerak. Qur'oni Karimda ashobi Kahf haqida Alloh taolo marhamat qiladi. Ularni uxlatdik deydi. Uyqu o'limning bir ko'rinishi. 309 yil uxlagan g'or sohiblari g'orda. Yigitlar zulmga qarshi, tog'utga qarshi isyon qilishib, uning shirkiga sherik bo'lmaymiz deb mushriklardan qochib g'orga kirishib, 309 yil g'orda uxlab qolishgan. Bu ham o'limning bir ko'rinishi. Atrof chekada hech kim qolmagan, 300 yildan keyin kim qoladi bu yer yuzida? Sizning tengdoshlaringizdan hech kim qolmaydi. Buni ham Qur'oni Karim bizga misol tariqasida keltiradi. Yana oxiratning borligi dunyoning mantiqiy asoslardan biri ekanligiga ham dalolat qiladi. Alloh taolo dunyoda, yer yuzida bekordan bekorga hech narsani yaratmaganligini barcha tan oladi. Ilmiy asosdagi odamlarning barchasi tan oladi. Dunyoda yaratilgan har bir narsaning qandaydir vazifasi bor. Mendeleyevning davriy sistemasini ximiyani o'qiganlar yaxshi biladi. Mendeleyev davriy sistemani qo'yib chiqqan paytida nimaga bo'sh kataklarni qoldirib ketgan? Vodorod, kislorod, uglerod har xil moddalarni o'zlarini son raqamlari bilan yozib ketar ekan, orada bo'sh kataklarni qoldirib ketgan. Nimaga? Chunki Mendeleyev aytganki, bu falon modda bilan falon moddaning o'rtasida falon raqamlik modda bo'lish kerak bu. Dunyo shunga qurilgan. Bu modda men topolganim yo'q, kashf qila olganim yo'q. Mendan keyin kim kashf qilsa shu katakni to'ldirib qo'yadi deb, o'sha katakni bo'sh qoldirib ketgan. Ya'ni dunyoda bo'sh katak yo'q. Alloh taolo har bir narsani asos bilan, maqsad bilan, iroda bilan yaratgan. Dar haqiqat Mendeleyevdan keyin 10 ga yaqin yangi moddalar kashf qilindi. Mendeleyev davriy sistemasiga kataklarni to'ldirildi. Hozir ham bo'sh kataklar bor, topilmagan moddalar bor. Mana shunga ishora qiladi Alloh subhanahu va taolo. Qur'oni Karimda odamlarga xitob qiladi. Oxirat yo'q degani nima degani? Masalan, oxirat yo'q, qayta tirilish yo'q degani dunyo bekorchi joy degani. Bekordan bekorga yaratilgan joy, yashaymiz, yeymiz, o'lamiz, ketamiz, tugadi hamma narsa degani bu yo'q, oxiri yo'q narsa degani. Shunga xitob qilib Alloh taolo aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim, afa hasibtum annama xalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Ey odamlar, ey insonlar, sizlar biz sizlarni bekordan bekorga yaratdik deb o'ylaysizlarmi? Sizlarni biz behudiga yaratdikmi? Va sizlarni yaratib qo'ydikda o'lasizlarda bizga qaytib yana yo'liqmaysizlarmi o'ylayapsizlarmi? Nahotki Allohning bu yer yuzida yaratgan narsalariga ko'z tashab, ibrat olib, hech bir narsa bekordan bekorga yaratilmagan ekan deb nahotki sizlar qayta tirilishlikni ham shunaqangi behuda narsa deb o'ylaysizlarmi? Mantiqan to'g'ri kelmayapti-ku. Oyatlarning balog'atiga e'tibor bering. Oyatlarning mantiqiy asosiga, aqliy ustunligiga, inson aqlidan bir qancha barobar ustun gaplarni gapirayotganiga e'tibor bering. Oxirat yo'q bo'lsa, dunyo bekorchi bo'lib qoladi. Xohlagan xohlagan ishini qilib yashayveradi, zolim zulm qiladi, o'ladi, qutiladi, ketadi, mazlum mazlum bo'ladi, o'ladi, qutiladi, u ham alami ichida qolib ketaveradi. Qanaqasiga, qanaqa mumkin u? U zolim qayta tirilish kerak. Mazlum qayta tirilish kerak. Zolim mazlumga o'zining haqqini berish kerak. Unaqa kun kerak axir. Birovga tuhmat qilgan tuhmatchi dunyoda jazo olmasa, oxirat kuniga borib yig'ilib jazoni qaytadan to'lash kerak. Birovni haqqini yeb qochib yurgan nomard qiyomat kunida qo'liga tushish kerak. Birovga xiyonat qilayotgan fohisha
qiyomat kunida fohishalardan oqib chiqayotgan yiringni ichish kerak. Har bir ishning jazosi yoki mukofoti bo'lish kerak axir. O'shanda mantiq yechim bo'ladi. O'shanda topishmoqning javobi chiqadi. Ana shu iymon insoniyatni qutqaradi. Mana shu iymon jinoyatlarning oldini oladi. Fohishalarga qiyomat kunida aniq azob borligi iymoniga kiradigan bo'lsa, dunyoda tavba qiladi, to'xtaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirgan jamoatlar ichida "Ey Allohning rasuli, men zino qilib qo'ydim, meni toshboron qiling" deb kelgan odamlar mana shu iymon asosida kelishgan. Chunki oxirat bor, qayta tirilish bor. Ular dunyodan ko'ra oxiratni aniqroq ko'rishgan. Men bu qilib ketayotgan tuhmatimga qiyomat kunida og'ir azobga qop ketmayin, dunyoni o'zida jazoimni olayin deb kelishgan Rasulullohning oldilariga. Mana shu iymon keltirgan ularni. Ayahsabul insanu ay yutraka suda. Odamlar inson uni bekordan bekorga tashlab qo'yilgan deb o'ylaydimi? Shunaqa deb hisoblaysizlarmi? Sizni hech kim nazorat qilmayapti deb o'ylayapsizmi? Sizning yuk tepangizda kimdir sizni haqingizda hisobot yozib turganligini tasavvur qilmayapsizmi? Bu oyati karimalar 1400 yil oldin nozil bo'lgan oyat karimalar. Ko'zimizni ochishimiz kerak. O'sha paytda odamlar o'ylagan, qanaqasiga ikkita farishta bizni yelkamizda turib, bizni kitobimizni yozadi. Qanaqasiga bizni qaytga oladi. Deyishgan. Hozir buni tasavvur qilmaydigan odamning o'zi qolgani yo'q. Har qadamingizda ustingizga kamera turibdi. Ishxonaga kirsangiz, ehtiyot bo'ling, bino kuzatuv nazorati ostida deb yozib qo'yibdi. Aytib ko'ringchi, qana qilib kuzatasan deb o'g'irlik qilib ko'ringchi, nima bo'lasiz? Yozishyapti axir, yozishyapti. Insonni bekordan bekorga behudaga tashab qo'yishgani yo'q. Ayahsabul insanu ay yutraka suda, inson uni tashab qo'yilgan behudaga yaratilgan deb o'ylaydimi? Yo'q, noto'g'ri o'ylaydi, shunaqa o'ylasa. Qur'oni Karim bu xitob bilan insonlarga haqiqatni iymon aqliga, sog'lom aqliga muvofiq ekanligini ko'rsatadi. Ya'ni biz musulmonlar qandaydir xurofotchi odamlar emasmiz. Buni yaxshi bilishimiz kerak. Ilm asosida, mantiq asosida, aql salomatligi asosida dahriylardan bir qancha pog'ona balandmiz. Buni xotirjam aytavering. Bu narsalardan xotirjam faxrlansak arziydi. Oxiratga iymonning inson hayotidagi ta'sirini gapirib tugatib ado qilib bo'lmaydi. Bizning hayotimizda oxiratga iymon keltirishlikni manfaatlari juda katta. Men bitta misolni ko'p keltirganman, hozir shu o'rni kelgan uchun qaytadan keltirib qo'yay. Jamiyat uchun, insoniyat uchun eng manfaatli, foydali inson sifatida ikkita shaxsni misol qilib olamiz. Qaysi biri foydaliroq? Oxiratga iymon keltirmagan odam jamiyat uchun foydalimi? Yoki oxiratga iymon keltirgan odam jamiyat uchun, xalq uchun, insoniyat uchun foydalimi? Bitta misol. Bir odam safarga chiqdi. Safarda juda katta mablag' bilan bir do'sti, o'rtog'i bilan safarda ketyapti. Haligi do'sti, o'rtog'i vafot topdi. Vafot topdi, u do'stining yonida juda katta miqdorda boylik qoldi. U boylikni egasi o'sha vafot topgan odamning o'g'li uyda qolgan u, meros. Oxiratga iymon keltirmagan odam mana shu o'rinda ratsional, mantiqiy fikr yuritganda nima qiladi? O'sha
vafot topgan odamning mablag'ini yetimga olib oborib beradimi? Yoki vafot topgan odamning mablag'ini o'zlashtirib olishligi mantiqiy asos bo'ladimi? Oxiratga iymoni bo'lmagandan keyin u o'sha qolgan mablag'ni yetimga olib borib berishligida mantiqiy asos yo'q. Axloqiy sifatdan to'g'ri sog'lom tabiat bilan olib beradi deyishingiz mumkin, lekin mantiqiy asosi yo'q. Nima uchun olib beradi? Nima uchun? Savol, nima uchun olib beradi? Axloq uchun desangiz, u mantiqiy axloq shariat asosida joriy bo'lgan. Endi oxiratga iymoni bor odam shu vaziyatga tushsa, u o'g'liga oborib berishligida mantiqiy asos bor. Nimaga? Oxirat kunida bu odamning mulkidan so'ralaman deydi. Buni hech kim ko'rmadi, yonimda turibdi, men o'zlashtirsam bo'ladi, lekin Alloh ko'rib turibdi deydi. Qiyomat kuni qaytadan tirilgan paytimda bu haqning egasi ro'baro'yimdan chiqadi deydi va birovning haqqidan qiyomat kunida so'ralaman deydi va olib qaytib egasiga topshirishligi mantiqiy asos bilan isbotlanadi. Demak, jamiyat uchun iymonli odamlar manfaatli hisoblanadi. Bismillah. Oxiratga iymon insonning o'zini hayotida ham juda ko'p narsalarga fikriy, ufqiy doiralarning kengayishiga asos bo'ladi. Oxiratga iymoningiz borligi uchun ba'zan ba'zi narsalarning, mayda narsalarning orqasidan quvib vaqtingizni o'tkazmaysiz. Misol uchun deylik, sizda hayotingizda bir xiyonatchi xoin sizga xiyonat qildi. Endi uning xiyonatini orqasidan haqqimni olaman deb umringizni shunga sarflab, shuni orqasidan o'tkazib yuborib o'tirmaysiz. Nima deysiz? Alloh bu xiyonatchiga kifoya qilsin. Qo'lingizda imkoniyatingiz bo'lganda edi, jazosini berardingiz. Imkoniyatingizda yo'qmi? Lekin tashab qo'yasiz Allohning qadariga. Qiyomat dunyoni o'zida unga jazo albatta bor va dunyodagi jazodan qutulib qolsa qiyomat kunida ro'baro'yimdan chiqasan-ku san deysiz. Sizga bu umid baxsh qiladi. Har qanday mazlumning eng katta umidi oxirat. Iymon bilan o'tib olsak, inshaalloh Allohga iymonimiz sog'lom holda dunyodan o'tib yashab olsak, qiyomat kunida zulm qilganlarning barchasidan haqqimizni ola olamiz. Bu oxiratning mantiqiy asoslaridan biri. Bizning hayotdagi shijoatimizga, to'g'ri yo'lda davom etishimizga, xalq uchun, millat uchun manfaatli ishlarni davomiy qilishligimizga ham turtki bo'ladi bu iymon. Va yana bir qancha manfaatlari bor, inshaalloh bu manfaatlarni hayotimiz davomida ham ko'rib boraveramiz. Inshaalloh mana suhbatimiz ham 1 soatdan o'tib qopti. Xulosa sifatida shuni aytdik. Xulosalaymiz inshaalloh. Bismillah. Iymon rukunlaridan 7-tincisi, ya'ni eng oxirgisini suhbatlashdik. Bugun oxiratga iymon keltirish, qayta tirilishga val ba'ti ba'dal maut, o'lgandan keyin qaytadan tirilishga iymon keltirishni muxtasar shaklda suhbatlashdik. Qur'oni Karim bu oxiratga va oxiratda qayta tirilishlikka iymon keltirishlik mavzusini bir qancha bosqichlar bilan insoniyatga vahiy orqali yetkazgan. Oxiratga iymon deganda g'ayb xabarlarga iymon keltirishimiz kerak ekan. Bu xabarlar to'qima xabarlar bo'lmasligi shart. Insonning o'zini shaxsiy tushunchalari bilan gapirmasligi shart. Shuning uchun folbinlar, qandaydir ekstrasenslar, qandaydir g'aybdan xabar berayotgan jin bilan gaplashyapman degan jinkashlar, bunga o'xshagan odamlarning gaplarini hammasini cho'pga tashlashimiz kerak. Ularga ishonmasligimiz kerak. Biz aniq Qur'on oyatlariga, oxiratga iymon, g'aybga iymon mavzusida aniq, ochiq-oydin, sahih bo'lgan mutawatir hadislarga iymon keltirishimiz kerak. U xoh matn dalolati bo'lsin, xoh ma'naviy mutawatir bo'lsin, iymon keltirishimiz kerak. Oxiratga iymon keltirishlik jumlasidandir qabr hayoti. Qabrdagi munkar nakir hodisalari. Ba'zi toifalar qabr hayotini yo'q, botilga chiqarishib, o'zlarini tushunchalarini singdirishga urinishgan ba'zi bir davrlarda, hozir gaplardan qaytishyapti.
Botil ularning tushunchalari. Oxiratga iymon keltirishlik jumlasidan qabr Ahli sunna val jamoaning aqidasida sobitdir. Qabrdagi hisob kitob aniq bor. Mizon amallarning tarozusi aniq bor. Qiyomat kunida amallar tortiladi. Bu gap chiqqan paytida aqloniylar o'zini aqloniy deb nomlayapmiz, o'zi aqli pastlar. Aqlimiz baland deb qanaqasiga amal hisob kitob mezonda tortiladi? Amal bir vazmmi deki, uni qo'yib turib, yaxshi amal 1 kilo, yomon amal 3 kilo deb tortilsa, unaqa narsa yo'q-ku deb botil toifadagi o'sha ba'zi mutazilalar shu da'volarni qilishgan. Mutazilalarning tushunchasida har bir iymon keltirishimiz kerak bo'lgan dalillar aqliga to'g'ri kelmasa inkor qilishgan, ta'vil qilishgan. Al-vaznu yawma idinil haqq Qur'oni Karimda qiyomat kunidagi tort mezon haqdir degan oyatni mutazilalar olib, bu ma'naviy ma'noda deb burishgan. Yo'q, Alloh taolo o'sha vazn deyaptimi, vazn o'sha. Og'irlik o'lchovi aynan 1 kilo, 5 kilo bilan o'lchanmaydi. Og'irlik o'lchovini o'lchaydigan boshqa asboblar chiqib ketdi. Qon bosimimizni o'lchaydigan asbob bor. Havoning bosimini o'lchaydigan asbob bor. Ovozning bosimini o'lchaydigan asboblar bor. Shular hammasi vazn. Vazn o'lchov o'zi. Xuddi shunsinga bizning amallarimizni ham Alloh subhanahu va taolo bir vazn bilan o'lchab hisob-kitob qiladigan kun bor. Sirot ko'prigi iymon keltirishimiz kerak. Oxiratda hashr bor, hamma to'planadigan joy bor. Va vuquf bor, bir qancha muddat bir joyda to'xtab qolish bor, hisob-kitob bor, zolimdan mazlumni zolimning haq, mazlumni haqqini olganligi uchun javob berish kuni bor. Hatto dedilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, shohli qo'chqor shohsiz qo'chqorga javob beradi uni suzganligi uchun. Ulardan ham adolat qoyim bo'lib, ular tuproqqa aylanib ketadi, lekin albatta ular ham qaytadan tirilib adolat qoyim bo'ladi. Demak, bu iymonni rukunlaridan biri hisoblanar ekan. Bu siz bo'lmaydi. Dalili aniq oyat bilan va hadislar bilan kelgan bo'lish kerak. O'zimizni tushunchamiz bilan iymon keltirgan bo'lmasligimiz kerak. Va aql uni inkor qilmasligini ham to'g'ri tushunishimiz kerak. Biz iymon keltirgan iymonimiz qandaydir ko'rkoroni iymon emasligini ham bilishimiz kerak. Bunga Qur'oni Karimda 6-7 bosqich bilan Xudo taolo Alloh subhanahu va taolo iymonning aqliga asoslanganligini, ya'ni aql, sog'lom aql iymonni inkor qila olmasligini ko'rsatgan. Faqat bu joyda aqlning vazifasi o'zi to'qib olmaydi. Aql bor matnlarga iymon keltirishlikka yordam beradi. Haq taolo birinchi bosqichda qasam bilan albatta qayta tirilasizlar, albatta oxirat kunida ro'barumga kelasizlar deyapti. Ikkinchisida inson suyakni misol keltirib, bu chirigan suyakni qanday qaytadan tiriltirasan deganda, aslida bundan ko'ra haqir narsada yaratgan zot, bir tomchi suvdan yaratgan zot, aslini olganda yo'qdan bor qilgan zot bor narsadan qaytadan yarata olmaydimi deb misol qildi. Uchinchi bosqichda insondan ko'ra kattaroq narsalarni misol keltirdi. La xalqus samawati wal ard akbaru min xalqin nas dedi. Odamlarni yaratishdan ko'ra butun osmon, samovat va yerlarni yaratish kattaroq ish edi. Uni uddalagan, uni yaratgan zot sarlarni qaytadan tiriltira oladi degan xitobni qildi Alloh taolo mantiq asosida. Demak, aqlimiz sog'lom bo'lganligi asosida oxiratga iymon keltirishimiz talab qilinadi. Undan keyin dunyoda yaratilgan narsalarning birortasi behuda emasligini ko'rsatib Alloh taolo sizlarni men shunday yaratib tashab qo'ydimmi? Oxiratga kelib bu qilgan ishinglarga javob berishinglar kerak, behuda hech narsa yo'q degan matn bilan ishora qildi. Va dunyoni o'zida misollar keltirdi. Yerni o'ldirdik va qayta tiriltirdik va kazalika tuxrajun dedi. Xuddi shunda sizlarni ham
qaytadan chiqaramiz dedi. Mana shu mantiqlar va insonning aqli o'zi idrok bilan topishi mumkin bo'lgan mantiqlar insonning tug'ilishi va o'lishi inson ixtiyorida bo'lmaganidek, uning qayta tirilishi ham uning ixtiyorida emasligi oxiratning borligiga dalolat qiladi dedik. Bu narsalarni barchasini xulosalab bu iymon to'g'risidagi suhbatimizni shu joyda yakunlaymiz. Inshaalloh vaqtimiz bor. Savol javoblar ruknimizga ham to'xtalib o'tamiz. Bismillah. Savol javoblarimiz ko'rinmay qolyapti menga. Bu yoqdan topa olamizmi? Xo'p, salom bergan birodarlarimiz barchalarga va alaykum assalom va rahmatulloh. Xo'p, Koreyadan salom bergan birodarlarimizga ham va alaykum assalom va rahmatulloh. Gunnora Madatova degan singlimiz duo qiling bizni debdilar. Inshaalloh duoga oxirida duo so'raganlarning barchalariga birgalashib duo qilamiz. Biz o'zimiz ham duoga muhtojmiz. Savol yo'q shukrlik. Abdulvohid Abu Taymiya aytibdilar. Assalomu alaykum. Nega Hanafi mazhabida iymon rukunlari 7 ta debdilar? Iymon rukunlari orasida oxiratga iymon bilan qayta tirilishlikni ikkiga bo'lish holati ko'rinadi. Ba'zi o'rinlarda 6 ta deb sanaladi. Oxiratga iymon Al-iymanu bil-yawmil akhir deyiladi. Buni ichiga val-ba'ti ba'dal maut kiradi. Lekin ba'zilar shuni ikkiga bo'ladi. Ikkalasi ham oxiratga iymon jumlasiga kiradi aslida. Lekin 7 ta deb uni ham qayta tirilishlikni qayta tirilish mavzusi alohida mavzu, oxirat alohida mavzu deyish o'rnida ikkiga bo'lganlar iymonni rukunlarini 7 ta deyishgan. Bu joyda bir-biriga zid narsa yo'q. Qayta tirilishlik mavzusi oxiratga iymon mavzusidan, o'sha bobdan deganlar ikkalasini bitta deb sanashgan xolos. Aslida bir-biriga ikkiga bo'lsa, o'sha ikkita deb hisoblanadi. Mantiqan ham bir-biriga zidlik yo'q. Muhammad Sodiq degan birodarimiz assalomu alaykum ustoz. Ahli kitoblarni kofir desak bo'ladimi debdilar. Ahli kitoblarni kofir deymiz. Ahli kitob kofirlar bo'ladi. Ahli kitoblar kofir deb aytiladi.
Abdulaziz Xolmirzayev degan birodarimiz. Domla, men chet elda ishladim va u yerda mening halol haqqimni bermadi va men o'z oyligimga yarasha narsalarni o'g'irladim. Endi sizga savol. U narsalar menga halolmi yo harommi? Agar harom bo'lsa, men u narsani nima qilay debdilar. Savol mavhum. Bizga nisbatan mavhum savol. O'zini haqqini bildirmay olish to'g'risida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Hind binti Utba kelib so'raydi. Bu er-xotin masalasida Sufyon, Abu Sufyon biroz jimri, ya'ni baxil, farzandlarga yetarli haq bermaydi. Shunga bildirmasdan bolalarim uchun, o'z farzandlarim uchun bildirmasdan Abu Sufyonni pulidan olib ishlatsam bo'ladimi deganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ma'ruf yo'l bilan qilsang bo'ladi deganlar. Ya'ni haddan oshmasdan bolalarning haqqi miqdorida olib ishlatsang bo'ladi, eringni cho'ntagidagi puldan degan ma'noni aytganlar. Bu hadis juda ko'p o'rinlarda insonning shaxsiy hayotiga misol tariqasida xohlagancha ishlatib ketaverishga sabab bo'lmaydi. Chunki siz halol haqqimni bermayapti deganingizda o'sha halol haqqingizni undira oladigan qonuniy yo'llarni izlash kerak. Ham halol haqqingizni bermayapti-da, ertaga sizga masalan men hozir haq bera olmayman, o'g'irlikka fatvo bera olmayman. Bu hadisni misol qilib yoki kimdir sizga bo'ladi bemalol o'g'irlayver desa, o'g'irlik qilayotgan paytda qo'lga tushib qolsangiz, ham halol haqqingizdan va ham jinoiy javobgarlikka tortilish bilan musibatga uchrashingiz bor. Bunaqa narsalarda halol haqqingizni bermaydigan sabablarni izlash kerak. Nima uchun halol haqqingizni bermaydi? Noqonuniy ishlagansiz menimcha. Bu degani bir odamni bu yoqdan turib olib baho berib olishlik to'g'ri emas. Qiyinchilik to'g'ridir. Safardasiz, musofirchilikdasiz, qandaydir bir noqobil aldoqchi, zolim odamni balki qo'liga tushib qolgandirsiz. Lekin nima qilish kerak? Musulmon odam zirak bo'lish kerak. Qonuniy haqqingizni undira oladigan joyda ishlash kerak. Shartnomalarni to'g'ri tuzish kerak. Ertaga halol haqqingizni bermasa o'g'irlab olib ketaveraman-ku, hadis bor-ku demaslik kerak. U istisnoiy tariqasida ba'zi sharoitlarda ba'zi odamlarga aytiladigan gap. Hammaga bunaqa gapni gapirib bo'lmaydi. Siz qonuniy asosda undirishga harakat qilishingiz kerak. Va buni ommani oldiga chiqarib bunday qilib savol bermaslik kerak. Inson o'z haqqini oldirib qo'yadigan vaziyatga tushmaslikka harakat qilish kerak. Oldirib qo'ydimi? Qonundan tashqariga chiqmaslik kerak. Chunki yana qonundan tashqariga chiqsa, uni poylab turgan bo'lishi mumkin. Haqqi bermaslik uchun. Va uni jinoiy javobgarlikka tortib olishi mumkin. Shuning uchun o'g'irlik harom, shariat o'g'irlikka hech qachon ruxsat bermaydi. Bunaqangi muammoga tushib qolishlik shariatga amal qilmaslik oqibatida bo'ladi. Va inson shariatga amal qilmasdan tushib qolgan muammoni shariat yechib berishlikka majbur emas. Ishdan oldin shartnomalarni tuzish kerak, qonuniy asoslarni o'rtaga qo'yish kerak. Halol haqqingizni bermayaptimi? Qonunan uni olishlikka harakat qilishingiz kerak. Hammamizga tegishli bu. O'zimizda ham unga o'xshagan muammolar ko'p bo'lgan. Ishonib eng yaqin degan ukalarimiz bizga yalinib kelib oldimizda ishlab yurib oxiri orqamizdan hanjar urib ketganlar bor. Lekin biz uni qo'limizga imkoniyatimiz bo'lganda narsasini o'g'irlab olishlik bilan bir narsani yechimiga harakat qilmaymiz. Xato bizdan o'tgandir, bizga kafarat tur deymiz. Agar xato bo'lmasa, haqqimizni yegan bo'lsa, albatta uni yo dunyoda yo oxiratda olamiz. Bir kun keladi, albatta olamiz. Deb yuramiz qonuniy asosda. O'g'irlab o'g'irlik orqasidan yana jinoyatni ichiga kirib ketib qolmaslik kerak, ya'ni. Endi siz o'g'irlab o'g'irladim deyapsiz, menga halolmi harommi deyapsiz, bunga shar'iy tomondan javob yo'q, berilmaydi ya'ni.
Xo'p, bir birodarimiz aytayaptilar, iltimos ismimni aytmang. Ustoz, 10 yildan beri farzand ko'rmayapmiz. Ayolim javobimni bering deyapti. Sabr qanoat to'g'risida gapirdim. Bunga ortiq chiday olmasligini aytayapti. Doktorga ko'rindik. Xullas, ayb menda bo'lyapti. Ya'ni urug' hujayralarining borligini aytayapti, lekin bola bo'ladigan darajada emasligini aytayapti. Nima qilishga hayronman, juda siqilib ketdim. Shariat doirasida ish ko'rishga maslahating bersangiz debdilar. O'zi oila masalalarida oilaning ichki siyosatiga tashqaridan aralashish to'g'ri emas. Farzand ko'rish, oilada farzand sababidan oilani mustahkamlashga urinish, turli usullar bilan davolanish, bunga o'xshagan mavzularda oila o'zaro o'z siyosatlarini o'rtaga qo'yishlari kerak. Tashqaridan kimdir mudohala qilsa, kimdir unga daxl qiladigan bo'lsa, to'g'ri emas. Oilaning ichki siyosatiga hech kim aralasha olmaydi. Fatvo masalasida kimdir so'rashi mumkin. Farzand ko'rmayapman, ayolim menga taloq berishligini so'rayapti. Ayolimda muammo yo'q, muammo menda desa, ayolning haqqi bor. Farzand ko'rishga haqqi bor. Siz taloq qo'yishlikka majbursiz demaydi hech kim, lekin buni oilaning ichki siyosati sifatida hal qilish kerak. Davolanish, umid bo'lsa davolanish kerak. Hozir bir qancha uslublari chiqib ketdi. Bu Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda yahabu liman yasha'u inathan va yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana va inatha va yaj'alu man yasha'u aqima oyati bu tamomiy nuqta oyati emas. Ya'ni Alloh taolo aytadiki, Alloh taolo xohlaganiga qizlarni beradi. Xohlaganiga erkak o'g'il farzandlarni beradi. Xohlaganlariga aralashtirib beradi. Va xohlaganlarini aqim qiladi. Aqim shu bepusht qiladi. Bepushtlikni erkakka ham ayolga ham berish mumkin Alloh taolo. Bu Allohning irodasi. Har qanday qadarning ustida o'sha qadarga javobgarlik mas'uliyati yotish kerak insonda. Davolanish kerak, Allohning yaxshi qadarini izlash kerak, yaxshi qadaridan so'rash kerak, duo olish kerak, intilish kerak, bor bugungi kundagi kashf bo'lgan ilmiy haqiqatlarga amal qilish kerak, tibbiyotga amal qilish kerak, halol yo'l bilan farzand talabida bo'lish kerak. Endi oilani ajratish to'g'risidagi haq, ayol aytsa-ki, men ajrashaman, mana shu mavzu bo'lsa ajrashaman desa haqqi bor. Erkak qo'yishga qo'ymaslikka o'zining haqqi bor. Bu mavzularda tashqaridan bir narsa deyish imkonsiz degan odam xato qiladi. Oilani ajratish to'g'risida. Lekin farzand masalalarida bu mavzularda o'zaro kelishuv kattalar o'rtasida mulohazalar bilan qilib ko'rish kerak. Alloh taolo oson qilsin, duo qilamiz. Inshaalloh noumid bo'lmaslik kerak. Haq subhanahu va taoloning qadarida siz biz bilmagan juda ko'p eshiklar, yopiq eshiklar ochilar. Inshaalloh Alloh taolo sizni ko'zingizni quvontirsin, oilangiz o'rtasidagi muhabbatni ziyoda qilsin. Sizlarni o'rtaylarga Haq subhanahu va taolo farzand bilan mustahkamlik ato qilsin. Qolgan ishlaringizda istixora, hojat namozlari bilan davom etinglar. Angel profildan savol beryaptilar. Markabda namoz o'qish mumkinmi debdilar? Markabda namoz o'qish mumkin, nafil namozlarni. Farz namozlarni tushib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yerda o'qirdilar. Nafil namozlarni ketayotgan tomonlarini qibla qas qilib o'qib ketaverardilar. Nafil namozlarga ijozat bor. Ali Jobir degan birodarimiz angel degan kishining savoliga javob berdilar. Agar uzoq safarda bo'lsa, markabga chiqishdan namozni avval jamlab oladi debdilar. Hanafilarda unday gap yo'q. Namozlarni jamlash bizda haj ibodatlariga oid.
Muzdalifada Arafatda bo'lgan ishlar ibodatlar mavsumiga oid ular. Bu safarda markab uzoq safar bo'lsa jamlab oladik chiqishdan oldin degan gaplar ni o'zining ilmiy asoslarini to'la to'kis aytish kerak. To'g'ridan to'g'ri tafsilotiga kirmasdan turib, jam'i ta'xir bor, jam'u taqdim bor, bularning asosini keltirmasdan turib, safarda namozlarni jamlab o'qib ketaveramiz deyishlik biroz mulohazali gap. Buni ilmini bilmasdan turib, xohlagan odam xohlagan joyda jamlab ketish to'g'ri emas. Ali Jobir ko'p gapirib o'rgan ekanlar. Odob saqlang. Yoki bir alohida post qilib o'zingiz o'z sahifangizda ilm tarqating, inshaalloh sizga ergashadiganlar ham chiqadi. Olimjon Ro'ziyev degan birodarimiz, bomdod xubton namozlarini umuman barcha namozlarni jamoat qilib o'qish uchun imomdan tashqari nechta odam bo'lish kerak? Iltimos bilganlar aytavering debdilar. Imomdan tashqari 2 kishi bo'lsa jamoat bo'ladi. Imomdan tashqari 2 kishi bo'lsa jamoat bo'laveradi. Juma namozlarida bo'lsa, agar juma o'qiladigan bo'lganda imomdan tashqari 3 kishi bo'lsa juma o'qiladi. Agar 3 kishi bo'lmasa, unda peshini o'qiladi. Abdullaxon Sodiqov degan birodarimiz, imom domla orqalarida asosan ilmliklar turishlari kerak deb eshitgandim. Shuni tushuntirib o'tib keting. Ba'zi yoshlarimiz oldi saf deganda o'sha joyni tushunishyapti debdilar. Bu to'g'ri gap. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan hadis bor. Orqamda ilm egalari ahllarga joy qolsin degan ma'noda tavsiyalar bor. Orqada ilm ahllari turish kerak. Imomning orqasida. Imomning orqasida ilm ahllari qiroatni yaxshi biladigan odamlar turish kerak. Chunki imomning holati har xil. U ham inson. Tahorati ketib qolishi mumkin, har xil holat bo'lishi mumkin. Yoki qiroatda ba'zan adashish bo'lishi mumkin. O'shunaqa paytlarda ilm egalari yo'llaydi. Orqada turgan odam imomni yo'llaydi. Imomni o'rniga o'tib namozni davom ettirib ketishi mumkin. O'sha mavzularda imomning orqasiga ilm ahllari turishligi afzal hisoblanadi. Abdulvohid Abu Taymiya degan birodarimiz aytayaptilar, Hanafi mazhabida mustahab bilan sunnatning farqi bormi debdilar? Albatta farqi bor. Mustahab ham sunnat amallardan bo'ladi, faqat ta'kidlanmagan sunnatlardan. Sunnatni o'zi bir necha turlarga bo'linadi. Ta'kidlangan sunnat bor. Sunnati zavoyitlar bor, sunnat mashru'a bor va Hanafiylarda hukmlarning nomlari dalolatlarning maqomiga ko'ra belgilanadi. Dalolatning maqomiga ko'ra. Ya'ni Hanafiylarda
dalolat to'rga bo'linadi. Dalolatlar, ya'ni naslar to'rga bo'linadi. Birinchisi nima bo'ladi? Dalolati qat'iy, subuti qat'iy. Sobit bo'lishi qat'iy yo'l bilan kelgan, mutawatir yo'l bilan kelgan va dalolati ham qat'iy bo'ladi. Bu farzga dalolat qiladi. Mana shu dalolati ham qat'iy, subuti ham qat'iy bo'lsa farzga dalolat qiladi. Aqidaning barcha matnlari shu asosda olinadi. Hanafilarda Maturidiy mazhabining usullarida shu. Ikkinchisi bor, subuti qat'iy, dalolati zonniy bo'ladi. Ya'ni mutawatir bizga kelgan yetib kelishi, lekin dalolatida qat'iylik yo'q, zonniy dalolat bor. Bu vojibga dalolat qiladi. Vojibga dalolat qiladi. Yuqoridagi haligi aytganimiz farzga va aniq haromlarga dalolat qiladi. Bu ikkinchi matn subuti qat'iy, dalolati zonniy bo'lsa vojibga dalolat qiladi. Vojib farz shundan belgilanadi bizda Hanafilarda. Keyingisi dalolati ham zonniy, subuti ham zonniy. Bu sunnatga dalolat qiladi. Sunnat. Mashaalloh, biroz uzildik. Demak, qaysinga keldik? Dalolati qat'iy, subuti qat'iy farzga dalolat qiladi. Farz, harom, shunaqa narsalarga. Dalolati zonniy, subuti qat'iy bo'lsa, bu vojibga dalolat qiladi dedik. Keyingisi dalolati ham zonniy, subuti ham zonniy bo'lsa, bu mustahab, muboh, shunaqa narsalarga dalolat qiladi. Bu usul, qoidalar bor. Hanafilarning usullari boshqalarikidan farq qiladi. Boshqalarda vojibdan boshlanadi. Bizda farz o'sha usul asosida farz alohida dalolat bilan keladi. Keyin nasni dalolatini ham dalolatin nas degan alohida ilmiy istilohlar bor. Bu usul balki darslarimizda inshaalloh bularga to'xtalamiz. Demak, sunnat bilan mustahabning orasida farq bor. Sunnatning o'zini farqlaridan kelib chiqadi bu narsalar. Xo'p, alhamdulillah. Savollarimiz qimmat shekilli. Olimjon Ruziyev: Ustoz, kalbasa qovurilgan yog'da tuxum qovurib yeyish joizmi debdilar? Halol bo'lsa joiz albatta. Kalbasa halol bo'lsa joiz. Shavkat G'aziyev birodarimiz: Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Hurmatli ustoz, savol: Imom Saraxsiyning Mabsud kitobi Imom Muhammad Shayboniyning asl kitobimi yoki unga yozilgan sharhmi? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Mabsud o'sha zohir rivoya deb 6 kitob bor, Imom Muhammadning kitoblari, o'shanga yozilgan sharh. Imom Saraxsiy buni zindonda turib yozganlar, imlo bilan yozganlar, bir qancha jild bo'lgan Mabsud, o'sha Imom Muhammadning zohir rivoyalarining sharhi. Shahboz Salimov degan birodarimiz: Assalomu alaykum ustoz, savolim: g'usl vojib bo'lgan inson g'uslga niyat qilmasdan cho'milsa, uning shu ishi g'usl o'rnida o'tadimi yoki boshqadan g'usl niyat qilib cho'milishsa cho'miladimi? Debdilar, g'uslda suvni o'zi poklaydi.
Tayammumda niyat farz bo'ladi. Chunki tuproq poklamaydi. Tayammumda qasd muhim. G'uslda, tahoratda niyat farz emas. Niyat sunnat. Niyat qildim g'usl qilishlikni deyish sunnat, yaxshi amal. Lekin farz emas. G'uslning farzlari og'izni mubolag'a qilib chayish, burunni ham mubolag'ali qilib chayish va badanning hamma yeriga suv yetkazish. Shu bilan g'usl g'usl bo'ladi. Niyatni tark qilsangiz, tark sunnat bo'ladi. Sunnatni amal qilish uchun niyat bilan g'uslga kirishiladi. Xo'p, Dimi Ibrohim degan birodarimiz, assalomu alaykum. Savolim, aniq bitta mazhabga ergashmaydigan odamga iqtido qilib juma namozini o'qisa bo'ladimi? U odam Madina universitetida 4 ta mazhab bo'yicha ilm olgan. O'zim Hanafiyman, chet elda yashayman. Uyimga eng yaqin masjidda shunaqa bir odam imomlik qiladi debdilar. Agar o'sha namozning tahorat, namoz, qiroat bobida jumhur ulamolar ni usuliga qarshi chiqmagan holatdagi odam bo'lsa iqtido qilinaveradi. Nima demoqchiman? Jumhur ulamolar oddiy paypoqqa mahs tortishlikka ruxsat bermagan. Oddiy paypoqqa mahs tortishlik tahoratni o'rniga o'tmaydi, ya'ni. Ba'zilar mazhabga ergashmaymiz deydida, zohir hadislarni ustidan olaveramiz deb javrobni paypoq deb tarjima qilib, bugungi paypoqlarga ham mast tortib namoz o'qishyapti. Namoz namoz bo'lmaydi. Ushnaqa odamlarga iqtido qilinmaydi. Lekin boshqa mazhab ulamolariga, mana Shofiy mazhabida namoz o'qiyotgan odamlarga iqtido qilsak bo'ladi bemalol. Bomdod namozida ular qunut o'qisa, biz qunut o'qimay kutib turamiz. Hanafiylarda qunut bomdodda yo'q. Iqtido qilaveramiz, namoz namoz bo'laveradi. Faqat o'sha jumhur tan olmagan, ya'ni fatvo borasida yoki hukm borasida jumhur qarshi bo'lgan narsaga o'zicha hadisdan oldimman deb amal qilib namozni, tahoratni nuqsonli qilib o'qiydigan odamlarga iqtido qilinmaydi. Jamoliddin Muhammadjon degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, savolim bor edi. Eri yo'q juvon akasining qaramog'ida. O'sha ayol boshqa davlatdagi onasining yoniga mahramsiz yolg'iz safarga chiqishi mumkinmi debdilar. Aslan safarga ayol kishi mahramsiz chiqishi mumkin emas. Aslida shu. Biroz yengil olib, bugungi kunda ba'zi ulamolar yengillik tarafini imkoniyat sharoitga qarab, bu yoqdan samolyotga chiqarib qo'yib, u yoqdan samolyotdan kutib olishligini ijozatini bor deganlar ham bor. Bunga o'xshagan narsalarda imkon qadar ayollarni o'z holiga tashab qo'ymaslik kerak. Nima uchun mahram kerak? Ayol safarda qiynalmasligi uchun. Ayolning suyanadigan erkagi bo'lishi uchun safarda mahram kerak. Islom ummati ayollarni mahramsiz safarga chiqarmasligi ayollarning huquqini poymol qilish hisoblanmaydi. Balki aksincha ayollarning huquqini himoya qilish hisoblanadi. Ayol kishi safarga chiqyaptimi? Yonida mahrami bo'lsin deydi. Og'ir ishlar, safar qiyinchiliklari hammasini erkak kishi zimmasiga olsin deydi. O'sha ma'noda mahram bo'lish kerak. Shu sharoitini imkon qadar qilishlari kerak. Dilavar Kara degan birodarimiz, hocam yuragingizda sog'liq debdilar. Umrini sizni Alloh barakat versin. Xo'p. Najma Najma degan singlimiz yozyaptilar. Bir tanishim 12 yil farzand ko'rmadi. Alloh
taqdirimga farzandsiz bo'lishni bitgan ekan, Allohning qadariga roziman degan. Hozirda 5ta gulday farzandlari bor debdilar. Haligi misolga misol keltiribdilar. Bunga o'xshagan misollar ko'p bo'lyapti. Bir tanishimiz 10 yil farzand ko'rmadi. Tanishimizni tanishi 10-chi yilda 3ta o'g'il ko'rdi, bitta ko'rgandi. Uchizak ya'ni. Allohning qadari, Allohning xazinasi biz bilmagan joydan yetkazishi bor. Farzand masalasida ham istig'forni ko'paytirish kerak. Istig'forni ko'p aytgan odamga Alloh taolo juda ko'p narsalarni va'da qilgan, shulardan bittasi bola, farzand. Istig'forni ko'paytirish kerak, tavbani ko'p qilish kerak, inshaalloh Alloh taolo uni o'rnini to'ldiradi. Ilhomjon Qasimov degan birodarimiz, assalomu alaykum qoraka. Mabodo jamoat namozining birinchi rakatiga kech qolinsa, niyat qilib ichida sano duosi aytiladimi yoki aytmasa ham bo'ladimi debdilar. O'sha bir qolgan bir rakatni o'qishga turgan paytida sanoni o'qiladi. Muxtasarul Uqoyani sharhida Aliyul Qori shuni ko'p bahs qilgan ekanlar. O'qishlik, o'qimaslik to'g'risida umumiy xulosa, o'sha qayta turib bir rakatni o'qiyotgan paytida o'qib olgani yaxshi. Abror degan birodarimiz, domla besunnatlar, ya'ni Qur'oniylar rasul yana kelishi mumkin deyishadimi? Ular hamma narsa deyishadi. Ularning kallasiga nima kelib qolsa aytaveradi. Payg'ambar to'xtamagan, Rashod xalifa payg'ambar edib yuksalga vahiy kelgan. Bular hamma o'zlarini hammasi borib payg'ambar deb e'lon qiladi bular. Rasul degani faqat payg'ambar degani emas, elchi degani, biz ham elchimiz sizlarga deb gap boshlashadi. Xullas, tomi ketgan odamlar ularni umuman islom dunyo qarashida, islom tushunchasida vazni yo'q odamlar. Ularning birorta gaplarini islom ma'nosida olishlik kerak emas, olmaslik ma afzal. Islom dini haqida, Qur'on ma'nolari haqida ularning gapirishga umuman haqlari yo'q. Zafar Nosirov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Savolim, hozirda fitnachilar va hatto dahriylar ham xolis bo'ling, xolis yondashing iboralarini yozishyapti. Xolislikni lug'atda ma'nosini, ta'rifini aytib bersangiz. Debdilar, xolislik o'zi lug'atda xolis degani sutga aytiladi o'zi. Sut, oppoq sutga. Hech narsa aralashmagan oppoq sutni xolis deyiladi o'zi. Va istilohda xolislik ixlos ma'nosida, ihson ma'nosida keladi. Hadis shariflarda Jibril hadisi bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jibril hadisida Hazrat Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar, Jabroil alayhi salom payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'zlarining oldilariga kelib, sahobalarini oldida bir necha narsani so'raganlar. Shulardan biri akhbirni anil ihsan degan. O'sha akhbirni anil ihsanni ta'rifida ihsondan murod ixlos shu. Ixlosdan xabar bering. Ihsondan xabar bering. Nima ihson? Deganda buning ta'rifini payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam zabon hol bilan aytganlar. Nima deganlar? Anta'budallohaka annaka tarohu
فَاِنْ لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَاِنَّهُ يَرَاكُ Allohga uni ko'rib turgandek ibodat qilishing, Alloh seni ko'rsan, Allohni ko'rib turgandek ibodat qila olmasang, u seni ko'rib turibdi. O'shanday ibodat qilishing. Bu joydagi ibodat kalimasi biz inson sifatida savob umid qilishimiz mumkin bo'lgan har bir narsani ibodat deyiladi. O'sha suhbatlarda xolis turishlik Alloh meni ko'rib turibdi degan ma'noda turishimiz kerak. Gapirayotgan gapimizda Allohning roziligini talab turishimiz kerak. Alloh meni ko'rib turibdi, Allohning roziligi uchun gapiryapman desa xolis bo'ladi. Dahriylar xolislik haqida da'vo qilishi buqa tug'adi deb da'vo qilishi bilan bir xil. Qanaqasiga dahriylarda xolislik bo'lishi mumkin? Qanaqasiga? Ular Allohni ko'rib turgandek xolis Alloh uchun bir narsani gapirishligi tarix ma'nosida to'g'ri emas. Ularning xolis degan tushunchasi ularga yon bosing degan tushunchada. Fitnachilarning ham ishi shu. Ular o'z fitnalarini yurg'izishlik uchun xolis bo'l, haqni gapir, haq tarafda turishimiz kerak degan gaplardan foydalanadi xolos. Shu gapining o'zi ham ularning xolis emasligiga dalolat qiladi. Xolis yondashish oppoq sutdek bo'lish hisoblanadi. Ya'ni bundan manfaat olmaslik kerak. Xolislikka misollardan biri. Hazrati Yusuf alayhi salatu vasallam zindonda o'tiribdilar. 10 yil, 15 yil, 18 yil zindonda o'tiribdilar. Podshoh tush ko'rdi. Tushida xalq uchun zarar yoki manfaatli ishlar turibdi. Yusuf alayhi salatu vasallamning oldilariga kelib, tushning ta'birini so'rashgan paytlarida nima dedilar? Yo'q, meni zindondan chiqaringlar, keyin men tushning ta'birini aytaman demadilar. Xalq uchun zarurat bo'lib turgan mavzu bo'lganligi uchun xolis gapirdilar tushning ta'birini. Mana shu xolislik. O'zlarini zindondan qutqarishlik uchun imkoniyat tug'ilgan edi. Yo'q, imkoniyatdan foydalanmadilar, xolis gapirdilar, manfaat ko'zlamadilar. Payg'ambarlarning barchalari xolislikning eng yuksak namunalari bo'lishgan. Eng qimmatbaho maslahatni berib ortidan la as'alukum alayhi min ajr deyishgan. Sizlardan ajr so'ramaymiz biz deyishgan. In ajriya illa ala robbil alamin. Mening ajrimni robbil alamin beradi deyishgan. Mana shu xolislik. Xolislik shunday narsaki o'zingiz uchun ham birovdan maqtov xususiyatini ham kutmasligingiz kerak. Ana shu xolislik. Xolis oppoq sutdek bo'lishingiz kerak. O'sha xolislik. Tobiiylardan ba'zilari shogirdlariga aytgan ekanki, "Sen har bir ishingni xolis bajarsang, 40 kunda qalbingdan hikmat urug'lari hikmat buloqlari ochilib qoladi. Gapirgan gaping hikmatga aylanib qoladi." Degan gapni bir kishi eshitgan ekanda 40 kun shunga amal qildi. Hamma amallarini xolis Alloh uchun, hech bir manfaat ko'zlamasdan harakat qilib 40 kun deganda gapirsa hikmat chiqmayapti. Gapiradi, hikmat yo'q. Bu gapni gapirgan tobiiylarning oldilariga borib, sizlar shu gapni gapirdinglar, 40 kun xolis amal qildim, lekin hikmat chiqmayapti mendan. Deganda tobiiyni aytgan ekanlarki, "Sen xolis Alloh uchun qilmading, qalbingdan hikmat chiqishi uchun qilgansan, shuning uchun chiqmayapti" deganlar. Mana shu xolislik. Ya'ni xolislik riyoning ziddi. Odamlar ko'rsin uchun qiladigan ishlarning barchasini tark qila olsangiz xolislik bo'ladi-yu. Odamlar eshitsin uchun, odamlar meni maqtasin uchun qilingan barcha gaplarni tark qila olganingizda siz xolis bo'lasiz. Xolislik iymon asoslaridan hisoblanadi. Xolislik islomning rukunlaridan, islomning 1/3 hisoblanadi. Xolis bo'lmasa ekansiz İslomning bir bo'lagini qo'ldan boy berasiz. Iymon
اسلام احسان دین sizlarga Jabroil diniylarni ta'lim bergani keldi deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jabroilning kelgan mavzularini ta'riflaganlarida xuddi shuni aytganlar. Ihson, ixlos, xolislik dinning bir bo'lagi deganlar. O'shaning uchun fitnachilarning fitna o'zlarini fitnalariga rivoj toptirish uchun o'zlarining fitnalariga atrofiga odam to'plash uchun xolis bo'l deyishlarga aldanmaslik kerak. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam deg zotning oldiga kelgan Zulhuvaysiralik chol payg'ambar alayhi salatu vasallamga "Adil ya Muhammad" degan. "Ey Muhammad, adolatli adolat qil" degan. Adolat kalimasi bilan payg'ambar deg zotni kamsitishga uringan. Har bitta adolat kalimasini ishlatayotgan odam odil bo'lavermaydi. Xolis bo'l degan odamning hammasi ham xolis emas. Chunki men erkakman deb baqirayotgan juda ko'p fohishalarni ko'rdik. Xolislik bu juda katta qimmatbaho narsa va xolislik Alloh bilan banda o'rtasidagi sir narsalardan. Kim xolis? Kim xolis emas? Bu Alloh subhanahu va taologa ayon bo'lgan narsalardan. Alloh taolo barchalarimizga xolislik sifatini o'zi bersin. Ahmet Karimovich degan birodarimiz assalomu alaykum qora aka, savolim qabr ustiga naves qursam bo'ladimi debdilar. Nima qilasiz naves qurib? Kerak emas. Qabr yomg'irdan har xil Allohning rahmatidan nasibador bo'lib tursin. Shavkat G'aziyev degan birodarimiz, ustoz uzr, yana savol. Sharh, xoshiya, talxis so'zlarining lug'aviy va istilohiy ma'nolarini va ularning bir-biridan farqi haqida ma'lumot bersangiz, ular bir-biridan afzal, baland, past bo'ladimi? Savolim xato bo'lsa uzr, debdilar. Biroz ilmiy istilohlar, sharh oddiy bir matnlarga sharh, kengaytirish, tushuntirish. Xoshiya o'sha matnlarning xulosalaridan chiqqan ba'zi narsalarga ifodalar berib ketishlik. Xoshiya bu ham alohida fan. Asl matnlarning chekkasiga o'sha matnlardagi ba'zi fiqhiy iboralarni keltirib ketish xoshiyalar hisoblanadi. Talxis umumiy xulosalarni keltirish bor, tanqih bor undan tashqari. Bularga balki mavzu o'rni kelganda ilmiy darslarimizda balki to'xtalarimiz esimizga solib tursangiz. Olimjon Ruziyev degan birodarimiz, ustoz, atrofdagilarni zinodan qaytarish uchun ogohlantirsak, qaytishmasa boshqa da'vat qilmaslik kerakmi yoki har doim da'vat qilish kerakmi debdilar. Juda og'ir muammolardan, bugungi kunda juda ko'p odam shunga o'xshagan narsalarni savol beryapti. Zino urchib, zino oddiy muhabbat nomiga, muhabbat so'ziga aylanib ketyapti. Achinarli vaziyatga kelib boryapti. Zino bilan shug'ullanayotgan odamlarga da'vat qilib ularni bu ishdan qaytarish kerak. Qaytmasa ular bilan aloqani uzib uzoqlashish kerak. Bunday iflos odamlar bilan birga yurishlikni tark qilish kerak. Bunday iflos odamlardan ko'lankangiz ko'lankasidan kesib o'tmasligini harakatda bo'lishingiz kerak. Zino bu jamiyatlar ichida eng jirkkan jinoyatlardan hisoblanadi. Nasllar buziladi, xiyonatlar odamlarning o'rtasida qotilliklarga sabab bo'ladi. Qur'oni Karimda
qatl kalimalarining jinoyat ekanligi zikr qilinganda yonida zino ham keltiriladi. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harramallohu illa bil haqq wala yaznun. Alloh taolo rahman bandalarni sifatlaganda ular Alloh harom qilgan jonni nohaq o'ldirmaydilar va zino qilmaydilar deydi. Nimaga doim yonma-yon keladi bu ikkita jinoyat desa, chunki bu jinoyatlar bir-birini tortib keladigan jinoyatlar. Zinokorlar nogahon qatliga ro'baro keladi. Zinoning orqasida doim qatl, nohaq odam o'ldirish bor. Zinokorlarning aksari zinodan paydo bo'lib qolgan bolani o'ldirish g'amida bo'ladi, yo'qotish g'amida bo'ladi. Yo abort qilib o'ldiradi, yo tuqqandan keyin axlatga tashlab ketadi, yoki uni boshqa bir hayotida otasi tayinsiz bo'lgan o'lik bola qilib tarbiya qiladi. Otasi kimligi ma'lum emas, qattaga bir zinokor iflosni olib kelib, mana bu meni erim deb olib borib, o'shani nomiga bolani oladi. U bola bechora boshqa odamning bolasi. Boshqa odamni ota deb katta bo'ladi. O'lik u bolaning hayotida juda u bola ertaga eshitadi onasining qilgan ishini. Bola katta bo'ladi. Bu onaning shallaqi, sharmanda, haromi, iflos xotin bo'lganligini juda ko'pchilik biladi atrofidagilar. Bir kun bolaga shipshitishadi, aytishadi, "Seni onang shunaqa edi" deyishadi. "Seni onang zinokor edi, seni otang tayin emas" deyishadi. Bola qanaqa ahvolga tushadi? O'lik ahvolga tushadi. Bolaning bu vaziyatga kelishligiga uning ruhiy sinishiga sabab bo'ladi bu zinokor, iflos odamlar bolaning hayotini tamom barbod qilishadi. Juda ko'p jinoyatlarning, juda ko'p qatllarning sababi zinodan tug'ilgan bolaning ruhiy sinishi sabab. Otasini ko'rsam o'ldiraman, onasini ko'rsam o'ldiraman deb yuradi shunaqa zinodan tug'ilgan bolalar. Zinokorlarga tashviq ortgan sari ularning obro'si oshib boryapti. Qo'shtirno ichidagi. Ular shallaqilik qilib osmonopar sakrab musulmonlarni ustiga haqorat tuhmatlarini qilsa, uni gapini eshityapti odamlar. Xatarli hodisalar. Zinokorlardan aloqani uzish kerak. Umuman tamoman aloqani uzish kerak. Imkon qadar ularning zinokor ekanligini atrofga ogohlantirish kerak. Qur'oni Karim mo'jizalardan bittasi bu. Nohaq odam o'ldirish bilan birga zinoni zikr qiladi. Doim yonma-yon keladi. Nimaga bular bir-birini chaqiradigan narsalar? Zinokorlar virus tarqatadigan bir kasal bular. Oddiy meditsina sohasida ham virus tarqatadi, asosiy virusni shu zinokorlar tarqatadi odamlar ichida. Torch degan infeksiya bor. Shu bilan bu to'rtta infeksiyaning nomi bu. Hamma joyda tarqatib yuradi. Pokiza uyda o'tirgan ayollarga ham u iflos erkaklar zinoga borib kelib yuqtiradi. O'lim, buning oxiri o'lim. Nogahon o'lim. Zinodan qaytarishga, Xudodan qo'rqishga ularni da'vat qilish kerak, u oxirat bor, qiyomat bor, tushuntirish kerak. Zinokorlarning qiyomatdagi, jahannamdagi azobi jahannamda yonib, yiringi chiqib ketgan odamlarning yiringini olib kelib, zinokorning og'ziga to'g'rilab qo'yiladi. Qaynoq yiring ichadi zinokorlar. Tushuntirish kerak buni, voy oxirat bor, ketyapsan deyish kerak. Nikohida eri borligini bilib turib, uni boshini aylantirib, zino qilib yurgan odamlar, u xotin ham ko'z suzib shu zinolarni qilib yurgan xotinlar qabrda butun ummatning qabr azobini yarmi bilan azoblanadi. Azablanadi.
Ogohlantirish kerak. Ogohlantirish kerak bu ifloslarni jamiyat ichida bu jinoyatni to'xtatish kerak. Ogohlanmasa, sharmandalik shallaqilik qilsa, tashash kerak, tark qilish kerak, uzoqlashish kerak ulardan. Bu jamiyat ichida juda og'ir muammo bo'ldi, juda ham og'ir muammolardan bo'ldi. Biz juda ko'p o'rinlarda masjidda yuramiz, madrasalarda o'qidik, namozxon ibodatli odamlarning ichida yurganligimiz uchun bu kabi muammolarga ro'baro' bo'lmaganmiz. Lekin ba'zi odamlar shunga o'xshagan narsalarni aytib berishyapti, og'zimiz ochilib qoladi, lang ochilib qoladi. Nahotki shunchalik insonlar bor hayotda. Yaqin tanishimizga bittasi tekkan. O'zimni o'ldiraman, poyezdaga tashlayman, olmasangiz bo'lmaydi. Uyimda amakim meni ustimga sakrab qo'yibdi. Opamni eri menga har xil fahsh gaplarni yozyapti, olib chiqib keting qilib, bola bechorani aldab erga tekkan. Qo'shtirno ichida erga tekkan haqiqatda halol xotinim deb o'ylagan u bechora. Keyin ma'lum bo'lishicha u umuman erga tekkan bo'lmagan. O'zi boshqa bitta fohisha bilan billa yurib, bu bechora bizni o'rtog'imizni tushirishga harakat qilgan. To'ylarni qilib bergan u bechora. Nikohimdagi xotinim deb o'ylab yurgan. Oxiri ma'lum bo'lishicha u zinokor xotin bo'lgan, zino qilib yurgan. Hech narsadan tap tortmasdan. Bola bo'lib qolgan, o'sha bola uchun uy olib berasan, joy olib berasan, pul olib berasan, to'polon qilgan. DNK qilamiz desa, raddomga o'sha o'ynashini olib borib, mana shu meni erim. Deb raddomda umuman boshqa bitta erkakni olib borib, mana meni erim deb rasmiylashtirib, bolani haliga o'ynashni nomiga olib chiqib ketgan. DNK masalasidan keyin. Bola kimiki hozir, hech kim bilmaydi. U o'rtog'im boshqa otgan. Bola menikimikin deydi. Borib DNK qilaman desa, bola begona erkakning nomida. Tuqqunga qadar uy undiraman, pul undiraman, janjal to'polon qilib hamma joyga borib, bola seniki edi, bolangni tanolmayapsan qilib zinokorni ushlab olganligidan keyin shallaqilik qildi. Lekin ma'lum bo'lishicha boshqa begona erkak bilan yurgan ochiq-oydin bo'yniga olib, raddomga mana erim deb olib borgan o'ynashini. Hozir bola boshqa begona odamning nomida. Og'ir jinoyatlar. Og'ir o'ta og'ir jinoyatlar. Bolaning kelajagi nima bo'ldi endi? Nima bo'ldi bolaning kelajagi? Ona fohisha, aniq fohisha ona. Onada torch virusi bor. Infeksiyasi bor. U o'rtog'im aytibdi, "Men listada ko'rsatishgan, mana torch bor bunda" degan. Bolani meni o'rtog'im bo'yniga qo'ymoqchi bo'lgan DNK degandan keyin boshqa erkakni olib kirib, boshqa erkakning nomiga olib ketgan. Og'ir jinoyatchilar bular, o'ta og'ir jinoyatchilar. Uzoq bo'lish kerak, tark qilish kerak, zinodan oqibat yaxshilik keltirib chiqarmaydi. Bu narsalarni biz gapirishimiz kerak, aytishimiz kerak. Zinokorlarning tarafini olayotgan ifloslar ham bor atrofimizda. O'zini xolis bo'l. Sen xolis yur, adolatni gapir, haqni gapir degan nomini ummi qo'yib olgan kampirlar bor. Zinokor fohishani tarafini olib musulmonlarga sakrayotgan. Ha, xolis bo'ladigan payt bor hali. Qani ko'ramiz kim xolis, kim xolis emas. Kim fohishani tarafini olyapti, kim zinokorni tarafini olyapti? Hali oldinda ko'ramiz. Lekin da'vat uslubi haqni gapirish, jinoyatchiga sherik bo'lmaslik, bunga o'xshagan mavzularda ko'zimizni ochishimiz kerak. Tuppa tuzuk bir ayol oldin ham aytdim. Zino mavzusi biroz hassos mavzu bo'lib qoldi. Men buni gapirishimiz kerak. Chunki
ummat boshiga keladigan balolarning birinchi raqamlarda zino turadi. Zino ommalashgan joyga yomon balolar keladi, ommatan keladi balolar. Buni gapirishimiz, yetkazishimiz, odamlarga buning xatarini tushuntirishimiz kerak. Tuppa tuzuk bir ayol, tuppa tuzuk bir yigitni, xotinini shu zinokorlik qilib yurganligini bilib aytmaganligini guvohi bo'lib qoldik. Aldab uni uyiga borgan, u bilan gaplashib yurgan, uni oldida boshqa erkaklar bilan telefonlashib gaplashib, o'ldim kuydim qilib yurgan, u anu ayol aytmagan. Voy, menga qara, Xudodan qo'rqing, seni ering bor. Begona erkaklar bilan nima gaplashyapsan sen? Demagan. Sherik bo'ladi. Xiyonatga sherik bo'ladi shu ayollar. Sherik. Omma, xalq, jamiyat birgalikda bunga qarshi kurashish kerak. Menga nima, meni oilamda maskud demaslik kerak. Demaslik kerak. Ko'rdimi xiyonatni darrov yetkazish kerak. Voy, xiyonat qilyapti bu deyish kerak. Da'vat qilasiz, tushuntirasiz, gapingizni olmasa tark qilasiz. Asl Xon degan birodarimiz, ustoz savolim bor edi. Shayx Ahmad Didod to'g'rilarida nima deya olasiz debdilar. Ahmad Didod mashhur da'vatchi zotlardan bo'lgan, Alloh rahmat qilsin. U kishi nasroniylik diniga islom dinining asl haqiqatlari bilan javob bergan zot bo'lganlar. Bir oz dastlab o'sha Amerikada chiqqan Rashod Xalifaning ba'zi raqamli fitnalariga biroz fitnalangan davrlari bo'lgan o'zlarining davrlarida, lekin keyin inkor qilishgan. Ahmad Didod sof ahli sunna ulamolaridan hisoblanganlar, da'vatchi inson bo'lganlar, Alloh rahmat qilsin, juda katta din yo'lida xizmat qilganlar. Bugungi kundagi Zokir Naik degan zotni ustozlaridan, da'vat uslubi Yevropadagi musulmonlarning islomni tanishi, xristianlarning islomga kirishi to'g'risida juda katta ko'p xizmatlarni qilganlar. Alloh rahmat qilsin. Ahmet Karimovich degan birodarimiz, uzr qoraka, yana bir iltimosim, Qur'on suralarini kirilcha harflar bilan yozib ko'chirib oladigan qilib gruppaga joylashtiring, safardagi o'rganishlar uchun debdilar. Qur'oni Karimning suralarini kirilcha yozish to'g'ri emas. Qur'oni Karimning suralarini arabcha o'qish kerak, arabcha o'rganish talab qilinadi. Kirilchada biroz yaqinlashtirish imkoniga bo'ladi-ku deydi. Ulamolarning aksari bunga ruxsat bermaydi. Chunki kirilcha harflar arab harflarini ifodasini bera olmaydi. Qur'oni Karimni namoz o'qishligimiz, namozimizga yaraydigan miqdordagisini albatta, albatta arabiy shaklda o'qib o'rganishimiz kerak. Sarvar Arslanov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz, savolim bor edi. Birinchi. Xo'p, uzilib qolyapti. Xo'p, Sarvar Shuhratovich Arslanov degan birodarimiz savollari ekan.
Buttayam ko'rinishi boshladi. Ramazon ro'zasini birinchi kuni safarda bo'lsam, ro'zani qanday tutiladi debdilar. Yana qotmadikmi? Ikkinchi savol, ro'zani birinchi kuni safarda bo'lsam, iftor vaqtida safardan qaytayotgan bo'lsam, qaysi davlatning vaqtiga qarab saharlik va iftorlik qilinadi? Va iftorga yetib kelsam, vatanga qaysi vaqtda iftor og'iz ochiladi debdilar. Ro'za ibodatlar vaqtlari insonning turgan joyining e'tibori bilan olinadi. Misol uchun deylik, safarda yurgan odamga ro'zani tutayotganingizda, misol uchun Mashalloh uzilib qolib yana ulanyapmiz. Demak, ro'za vaqtlari insonning turgan joyi e'tibori bilan bo'ladi. Samolyotda o'tirib, samolyotga mana chiqmasdan turib quyosh botdi, og'izni ochasiz. Samolyotga o'tirib osmonga ko'tarilsangiz, osmonda quyosh hali botmabdi. Siz ro'za ochgansiz, siz pastda quyosh botganda ro'za tutgansiz. Lekin hali og'iz ochmasdan turib osmonga ko'tarildingiz, quyosh botmayapti. Og'iz ochmay turaverasiz. Turgan maqomingizga, turgan joyingizga ko'ra shunaqa ro'zaning vaqtlari belgilanadi. Mana Dubayda necha qavatlik bino bor? 100 necha qavatlik. Shu qavatlarida ro'zaning vaqtlari har xil. Falon qavatda ro'za falon soatda, minutda ochiladi. Piston qavatda bo'lsangiz, boshqa minutlarda farqi bo'ladi. Ya'ni shu umumiy qoida shu. Siz turgan o'rningizga hisob olasiz, o'sha turgan o'rningizga ko'ra ibodatlarni vaqtini belgilaysiz. Shu bilan tutaverasiz, ya'ni. Bahodir Yusupov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka, savolim bor edi. Pul berib ishga kirsa, ya'ni pora berib maktabga ishga kirsa, olgan oylik maoshi halol bo'ladimi? Pul berib ishga kirsa ni bo'ladimi deb so'rash kerak oldin. Pul berib, pora berib ishga kirishlik mumkin emas, harom. Pora berib, pora orqali ishga kirishlik harom. Bo'ldi, savol javob shu, shu bilan tugaydi aslida. Keyin uni olgan maoshi to'g'risidagi savol u boshqa narsa, u ishlagan kuniga, boshqa narsasiga haq olishligi u boshqa mavzu. Sigaret cheksa tahorat sinadimi deganga o'xshagan savol bu. Sigaret cheksa bo'ladimi deyish kerak o'zi aslida. Yo'q deysiz, bo'ldi, tahoratga shubha qolmaydiki. Bunga o'xshagan savollarda iloji boricha bu bir harom ishning oqibatidagi yana ishlarni emas, harom ishni o'zini to'xtatish kerak. Pora berish harom. Nima bo'lgan taqdirda ham pora bilan ish qilish harom. Alloh taolo o'zi isloq qilsin. Ahmadjon Mansurov savol beryaptilar, birodarimiz, domla eri xotin 4 oy alohida yashasa, keyin yana qo'shilishi uchun nikoh o'qitish kerakmi debdilar. Bu biroz nozikroq mavzu. Ayol bilan er o'rtasida bo'lgan munosabatga aloqasi bor. Ayol bilan er o'rtasidagi munosabatga aloqasi bor. Taloq qilmagan bo'lsa, taloq tushmaydi, lekin ilo degan narsa bor. Agar ilo qilgan bo'lsa, 4 oy birga yashamagan bo'lsa, unda taloq tushadi. Ilo masalasi nima? Er aytsaki xotiniga, "Men sen bilan umuman yashamayman, senga umuman yaqinlik qilmayman" desa va shu gapidan keyin 4 oy alohida yashasa, 4 oyda taloq tushadi. Ilo masalasi bu. Nozikroq mavzu. Eshitib turib javob berib olishlikka shoshilmaslik kerak. Bilag'onlik qilmaslik kerak. Ali Joburga o'xshab bu oila masalalari, halol haromga tegishli masalalar, bunga o'xshagan narsalarda er-xotin
o'zaro o'rtalarida bo'lgan mavzuni jonli majlisda ifoda qilishlari kerak. Nima bo'lgan? Ilo bo'lganmi? Yoki shundoq yashamay ketishganmi? Ma'lum bir sabab bilan, safar sababi bilan bo'lganmi? Bularni hammasini aniqlashtirib, keyin unga qarab bir narsa aytish kerak bo'ladi. Agar hech qanaqangi ilo, janjal, to'polon bo'lmagan bo'lsa, shundoqcha bir ko'rishmay qo'ygan bo'lsa, unda o'z-o'zidan taloq tushmaydi. Xo'p, savollarimiz ham nihoyalab qopti. 2,5 soat bo'lib ketibdi suhbatimiz. Husayn Muhammad degan birodarimiz, domla bir kishi bir kunda 1 million savdo qilayotgan do'konga borib, men sizning savdoingizni 2 millionga chiqarib beraman. Shundan 10%ini men olib turaman desa, shu pul unga halol bo'ladimi debdilar. Bu vakillik ma'nosida, reklama qilish, shu tepasida ishlash ma'nosida unga bir oylik belgilash joiz. Qilingan savdodan ma'lum bir summani belgilab qo'ysa ham bo'ladi. Masalan, 2 million savdo qilsangiz, sizga 200 ming oylik beraman. Kullik desa bo'ladi, albatta joiz ishlardan. Xo'p, azizlar, inshaalloh oxirgi savol bo'lsa javob beramiz. Shu bilan suhbatimizni yakunlaymiz. Bugungi suhbatimizga inshaalloh bugun Alloh taolo o'zi manfaat bergan bo'lsin. Xo'p, Abdujalil Mirza Olimov birodarimiz iltimos maslahat bering debdilar, nimaligini ko'rmayapman. Nimani maslahatini so'rayaptilar? Abdujalil Mirza Olimov. Ko'rinmadi menda. Qahramon Mirzayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Men 5 vaqt namoz o'qiyman, lekin do'stlarim aroq ichadi. Ular bilan bir joyda o'tirsam mumkinmi debdilar? Agar aroq ichilayotgan majlisda o'tirsangiz joiz emas. Musulmon odam shariatga xilof ish bo'layotgan joyda o'tirib, xususan aroq ichilayotgan majlisda o'tirishi joiz emas. O'tirsangiz unda ulardan biri bo'lib qolasiz. Agar siz o'sha joyda o'tirsangiz, sizning ta'siringiz ostida tengdoshlaringiz, kursdoshlaringiz sizdan xijolat qilib ichmasa, unda o'tirsangiz bo'ladi. Ular bilan o'tirib, gaplashib, suhbatlashib o'tirishingizda muammo yo'q. Lekin ular gunoh ishni qilsa va ularning gunohiga siz indamasdan bir joyda o'tirishingiz joiz emas. Eng kamida ularga nisbatan o'zingizni bu jinoyatga, bunaqangi harom ishlarga sherik emasligingizni bildirib chiqib ketishingiz kerak bo'ladi. Alloh taolo barchalarimizni o'zi hidoyatdan ayirmasin. Duo so'raganlar ham bor edi. Alloh taolo bu duo so'ragan birodarlarimizning maqsadlaridan afzalini Alloh taolodan so'rab qolamiz. Yana ba'zi vodiyda ba'zi birodarlarimiz tashkiliy ishlar ma'nosida xayriya jamoatlari tuzishib, kambag'allar, yetim yesirlar,
qarovsiz qolgan mahallada qiynalib qolgan odamlarga ihsonlar uyushtirishib harakat qilishayotgan ekan. Alloh taolo u birodarlarimizni ham qilayotgan harakatlariga o'zi barakotlar bersin. Xalqimizni ichida mana shunaqangi tashkiliy ishlar bilan Alloh taoloning roziligiga jamoaviy bo'lib harakat qilayotgan birodarlarimizga Haq taolo o'zining rahmatini yog'dirsin. Xususan ulamolarimizning qilayotgan sa'y harakatlariga barakotlar ato qilsin. O'tgan ulamolarimizni Haq subhanahu va taolo o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Ota-onalarimizni o'tib ketganlarini rahmatiga burkagan bo'lsin. Tiriklarining umrlarini uzoq, duolarini ijobat qilsin. Qilayotgan ibodatlarini Xudo taolo o'zi maqbuliyat ato qilsin. Haj, umra ziyoratlarini bajargan, umralarga ketib o'sha joyda Allohning baytini ziyorat qilayotgan do'stlarimiz duo so'ragan, biz ham ulardan duo umididamiz. Bizni ham haqqimizga duolar qilishsin. Haq taolo qilayotgan ibodatlarini dargohida qabul qilsin. Rijollar jamoasini Alloh subhanahu va taolo o'zi mustahkam qilsin, ko'paytirsin. Bu dinni zohir holda, g'olib holda qiyomatga qadar olib boradigan jamoalar safida bo'lishimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Ayollarimizni iffatli, hayoli, ibodatli ayollar bo'lishligida Xudo taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Bu ayollarimizdan ummatning haqiqiy rijollari tug'ilib, bu ummatning millati, dini uchun xizmat qiladigan insonlar ko'payishini Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Musulmonlarga zarar yetkazayotgan ahli kufforga, musulmonlarga zarar yetkazayotgan ahli bid'atlarga Alloh taolo o'zi kifoya qilsin. Ularning til birliklarini, o'rtasini parchalasin. O'zaro ularni jipsliklarini Alloh taolo o'zi oralarini yorsin. Dinga, islomga, musulmonlarga zarar yetkazayotgan dushmanga Alloh taolo o'zi kifoya qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk.